Assalomu alaykum do'stlar. Onlayndagilarga ham, offlayndagilarga ham birdek assalomu alaykum. Bugun xudo xohlasa sizlar bilan yangi bitta fanga kirib ketamiz. Gistologiya faniga, xudo xohlasa. Gistologiya fanini endi hammanglar bilasizlar qanaqa fanligini, qayerdan kelib chiqqanini. Baribir bir chetdan aytib o'tib ketaman. Bilganlar uchun takrorlash, bilmaganlar uchun yangilik bo'ladi. Qarang. Biz sizlar bilan fanlarni bo'lganimizda morfologik fanlar bilan tibbiy fanlarni fiziologik fanlarga ajratgan edik. Biz morfologik fanlarni birinchi qismini o'qib tugatdik. Allohga shukr, anatomiya fanini. Endi xudo xohlasa bir yaxshi niyat qilib, keyingi morfologik fan bu gistologiyaga o'tib ketamiz. Undan keyingi morfologik fan bor, bu embriologiya fani. Uni endi mustaqil o'qib olsangiz ham bo'ladi, keyinroq o'rganib olsangiz ham bo'ladi yoki kursni oxirida o'rganishimiz ham mumkin. Embriologiya fani. Unchalik murakkab narsa emas. Asosiysi bular. O fiziologik fanlar qaysiligini yaxshi bilasizlar. Normal fiziologiya, patologik fiziologiya, undan keyin yana ularni davomi ketadi klinikada terapiya. Bularni davomi xirurgiya bilasizlar, anatomiyani, gistologiyani davomi, patanatomiya, buni davomi xirurgiyaga o'tib ketadi, klinikaga o'tib borgansan. Xo'p. Gistologiya fani nimani o'rganadi deganda 9 sinfda yodlagansizlar, nimani o'rganadi? Yodlamaganmisiz? Yodlangani? Bormadi, sizlar ham esizlardan, men esimdan bordi. To'qimalarni o'rganadigan fan, sitologiya hujayralarni o'rganadigan fan, gistologiya to'qimalarni o'rganadigan fan. Hali bizda eslaymanda 5 sinfda shunaqa aska bo'lardi-da, bizda ko'p hali bilmagan narsasini bilib olib savol berish bo'lardi-da. Dendrologiya qanaqa fan deb savol berardik, yana gistologiya qanaqa fan deb savol berardik, eshitib olibdi. Ana shundan yodlanib ketgan gistologiya bu to'qimalarni o'rganadigan fan deganmiz. Gistologiya haqiqatda to'qimalarni o'rganadigan fan. Tiriklikning darajalari bor bilsangiz. Qaysi darajadan chiqadi? Molekula, hujayra, to'qima, organ, organizm. Biz agar molekulyar darajada o'rganamiz desak, bu qaysi fan? Bu biokimiya. Biz endi hujayra darajasida o'rgansak, sitologiya. To'qima darajasida o'rgansak, bu gistologiya. Organ darajasida, organizm darajasida o'rganilsa, bu anatomiya. Endi bu yerdagi jarayonlarni, qonuniyatlarni bitta daraja bilan ikkinchi darajani aloqasini o'rganadigan fan bu fiziologiya edi, aytsizlarda bo'lsa. Ya'ni funksional tibbiyot, fiziologiya. Xo'p, gistologiya, demak, o'rganarkan to'qimalarni. Gistologiyaga kirishdan oldin biz albatta nima o'rganamiz? Sitologiyani o'rganamiz. Ya'ni gistologiyaga kirib ketyapmiz, lekin sitologiyani o'rganib keyin kirib ketamiz. Tushunarlimi? Avval sitologiyani o'rganamiz. Bugun, ya'ni bugun keyingi darsda ham hujayraning tuzilishini o'rganib, keyin xudo xohlasa birdan to'qimalarga o'tib ketamiz. Organizmda qanaqa to'qimalar bor, u to'qimalarning qanaqa xususiyatlari bor, u to'qimalar qanaqa hujayralardan tashkil topgan, baloyidi, uyidi, bo'yidi qilib gaplashamiz. Tushunarlik? Xo'p. Bo'lmasam, bugungi mavzuyimiz sitologiya, ya'ni hujayra haqidagi fan. Sitologiyani ham aynan qaysi qismi? Aynan bugun hujayra membranasini o'rganamiz. Hujayra membranasi haqida gaplashamiz. بسم الله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربي زدني علما ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير الله تعالى اوسان قسن hammamizga qiyin qilib qo'ymasin borgan sari osonlashtirsin ishimizni qiyinchilikka tashlab qo'ymasin olayotgan ilmlarimizni foydali manfaatli ilmlardan qilsin zarar beradigan bizni bekorchilikka zararga boshlaydigan ilm olib qolishimizdan o'zi panohida saqlasin. Xo'p, tayyormisiz? Bu yerdagilarga savol berib qo'y, tayyormisizlar? Orqadan ha deb olmaysizlar. Kameraning orqasidan. Xo'p. Qarang.
Hujayra. Sitologiya sitos yunonca. Hujayra logos fani. Demak, qarang. Hujayra haqidagi fan. Sitologiyani ma'nosini bilasizlar, endi hujra, hujayra, ana sitosni ma'nosini katakcha degan ma'noni anglatadi. Demak, hujayraning tuzilishi quyidagi 3 ta asosiy qismdan iborat. Yo'q, 3 ta demaylik, 2 taga bo'lamiz birinchi qarang. Birinchisi membrana. Ko'rinyaptimi? Ha? Membrana. Undan keyinchi qarang. Mana membrana. Membrananın içindeki borliq deymiz. Borliq. Hamma borliqni bitta qilib protoplazma deymiz. Protoplazma. Endi borliq nimalardan tashkil topgan desa, protoplazmaning markazida bitta nima bor? Yadro bor. Yadro. Va uni atrofidagi suyuq qism nima? Sitoplazma bor. Hop, sitoplazmaning tarkibida bilasizlar, o organellalar bor, organoidlar bor, i geloplazma bor. Buni alohida o'tamiz. Bugun siz bilan membranani gaplashamiz. Xudo xohlasa. Bugun membranani gaplashsak, ertaga siz bilan sitoplazmaga o'tamiz. Tushunarlimi? Bu ikkinchisi. Uchinchisi yadro bo'ladi. Yadro haqida gaplashishimiz ham mümkün, gaplashmasligimiz ham tashab ketishimiz ham mümkün. Endi yadroni bilasizlar-u, oldindan o'rgangansizlar, o'qigansizlarligi, yerdagi xromosomalar, yerdagi DNKni tuzilishi, xromatidalar, yana bir nimalar, shu narsa. Ortiqcha narsa yo'q bu yerda. DNK transkripsiyasi, translyatsiyasi, u transkripsiya translyatsiyalarni biohimiyada o'tamiz, oqsil sintezida. Alohida o'tiladi u narsa. Buni ham tashab ketishimiz mumkin. Bizga asosiysi demak membrana tuzilishi bilan sitoplazmaning tuzilishi. Okay. Demak, o'tgan safar hali gaplashganimizda hujayrani qismlarini 1 2 3 qilib yozib chiqdik. Plazmalemma dedik, protoplazma dedik, protoplazmadan chiqardik nimani? Sitoplazma bilan yadroni chiqardik. Biz dastlab plazmalemmani ko'ramiz, keyin nimani ko'ramiz? Sitoplazmani, undan keyin iloji bo'lsa yadroni ko'rib chiqamiz degan edik. Demak, plazmalemmaga o'tib ketamiz sizlar bilan. Plazmalemmani tuzilishi bilan tanishamiz. Avval plazmalemma nimaligi, undan keyin nimasi? Tuzilishi va undan keyin funksiyasi haqida gaplashamiz. Demak, birinchi gaplashamiz ekan, plazmalemma nima? Ta'rif beramiz. İkincisi, tuzilishi. Üçüncüsü, funksiyası. Hop. Hujayra membranasiga ta'rif berganimizda nima dedik? Hujayra membranasi hujayrani ichki borlig'ini, uni o'rab turgan tashqi borliqdan nima qilib turadigan? Ajratib turadigan to'siq, bariyer dedik. Endi yana bu joyiga qo'shib ketdik. Bariyer bo'lishi bilan bir qatorda nima qiladi dedik? Aloqasini ta'minlab turadi. Ya'ni ichkari bilan tashqarini o'zaro aloqasini ta'minlaydi. Qarang, tashqaridan ajratib turishi bilan bir qatorda ekstratsellular, intratsellular desak, tashqaridan ajratib turishi bilan bir qatorda ularni aloqasini ta'minlab turar ekan. Tushunarlimi? Xo'p, hujayra membranasini nomlari bor o'zining. Haligi sizning ismingiz, laqabingiz, familiyangiz, yana bir nima ko'chada boshqacha chaqirishadi, uyda boshqacha chaqirishadi deydi. Shunga o'xshagan buni ham boshqacha nomlari bor. Plazmatik membrana yoki bo'lmasam plazma lemma deb ataysiz ham bo'ladi. Xo'p, plazmatik membrana intratsellular va ekstratsellular suyuqliklar o'rtasida aloqani ta'minlar ekan. Aloqani ta'minlaydi degan nima degani? Tashqaridan nimadir olib, tashqariga nimadir beradi degani. Ya'ni tashqari bilan munosabat o'rnatadi. To'g'rimi? Xuddi bizga o'xshab, buni ham bitta odamcha deb tasavvur qiladigan bo'lsak, biz ham yeymiz, chiqaramiz, ichamiz, chiqaramiz, energiyani olamiz, yana energiya tashqariga beramiz. To'g'rimi? Energiya va moddalar almashinuvi bo'ladi hammamizda. Bunda ham xuddi shunaqa. Tashqaridan nimadir oladi, tashqariga nimadir chiqaradi. Endi savol tug'iladi. K
Kegen ki modda ötüp ketadimi ichkariga? Yoki ichkaridan kegen ki modda tashqariga chiqib ketadimi? Yo'q dediga. Nima chiqarkan u, nima kirarkan? Faqatgina nima bo'lingani? Tanlangani. Ha? Tanlangani kirarkan. Hujayra nima qilarkan? O'zi tanlab olarkan. Mana 5 tomonda turibdi. Mana shularning ichidan hujayra nima qiladi o'zi? Bittasini tanlab olib, mana shuni hujayraning ichiga o'tkazadi. Yoki chiqarishda ham xuddi shunaqa. Bu xususiyatini biz nomiga muvofiq nima deymiz? Tanlab o'tkazish deymiz. Tanlab o'tkazishda endi o'zini kriteriyalari bor. Ya'ni tanlagan paytda haligi nima dedi? İkita misal keldi hozir hayolimga. Bittasi hali nima kelin topayotganda unaqa bo'lsa, unaqa bo'lsa, unaqa bo'lsa, u bo'lsa, uyi bo'lsa, kiyo topayotganda uyi bo'lsa, mashinasi bo'lsa deb sanab ketadi-yu anaqalar qaynonalar. Yana bittasi haligi reklama esimga tushib ketdi, Hotlanch reklamasi bor. Nima mazasi nasi bo'lsin, dirkillab tursin, bir nima dedi. Ana shunga o'xshab, bu ham o'zi nima qo'yadi? Kriteriyalar qo'yadi hujayra. 1 2 3 4. Ana shunga mos kelsa nima qiladi? Ichiga kirgizadi. Bo'lmasam kirgizmaydi. Mana shu xususiyati tanlab o'tkazish deyiladi. Tanlab o'tkazishda endi haligi aqlli tilda nima deymiz ekan? Selektiv o'tkazish. Seleksiyani bilasizlar. Seleksiya o'sha ko'pgina to'pni ichidan bittasini tanlab olib ko'paytirish. Seleksiya deganimiz. Xuddi shunaqa bu ham, demak, ko'pgina to'pni ichidan bittasini tanlab olib o'tkazadi. 7.5 nanometr qalinlikka ega. Buni bila olasizlar. Xo'p. Endi qarang. Hujayrani membranasini nimasiga kelamiz endi? Tuzilishiga kelamiz. Nimaligini bilib oldinglar? Nimaligi aniq bo'ldi. Xo'p, endi tuzilishi. Tuzilishini o'rganishimiz uchun nima qilamiz? Mikroskopda ko'rishimiz kerak. Yorug'lik mikroskopida ko'rinmaydi, to'g'rimi? Yorug'lik mikroskopiga ko'rganingizda membranani aniq nimalardan tashkil topganini bila olmaysiz. To'g'ri, to'siq qo'shib ko'rinib turadi, lekin necha qavat u nimalardan tashkil topganligini nima qilib bo'lmaydi? Farqlab bo'lmaydi. Shuning uchun nima qilamiz endi? Elektron mikroskopda ko'ramiz. Xo'p, mana shu joyda aytib o'tib ketganimni yana qaytaraman, qarang. Elektron mikroskop ostida ko'rganimizda nima bo'ladi? Xo'p, mana nima prezentatsiyada nanoliposomada yozilib qolmagan, o'zi nanoliposomaning formulasi, ko'rinishi. Bari bu ham xuddi shunaqa membranani tashkil topgan, shuning uchun hali nima emas. U katta muammo emas. Shuning uchun buni o'chirib turasizlar, hujayra deb tasavvur qilasizlar, qarang. Xo'p, mana hujayra membranasi. Bu hujayraning ichidagi borlig'i. Bu yerda nimaga yadro yo'q degan savol tug'ilishi mumkin, aytdingmi, u nanoliposoma deb. Ya'ni bo'lganda yadrosi bo'ladi. Endi mana uni yadro deb tasavvur qilinglar. Xo'p. Mana membrana. Qarasangiz, tashqarisi qoramtir. Undan ichkariroq oqish, yana undan ichkariroq qoramtir bo'lib ko'rinyapti, to'g'rimi? Mana shu membrana. Demak, elektron mikroskop ostida ko'rganimizda bizda xulosa paydo bo'ldi. Nima dedik? Demak, hujayra membranasi necha qavat ekan? 3 qavat ekan degan xulosa keldi hayolimizga. Xo'p. Endi mayli 3 qavat degan narsani hozir zakrepits qilib turamiz, pin qilib hayolda. Tushunarligi 3 qavat deb tasavvur qildik, 3 qavat deb xulosa qildik elektron mikroskopda ko'rib. Endi uni biokimyoviy ko'rinishini yoki kimyoviy tuzilishini o'rganganimizda aslida 2 qavatligi ayon bo'ladi. Uni endi keyinroq gaplashamiz. Hozir 3 qavatli ko'rinishini sababini izohlashimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Elektron mikroskop nimadan tashkil topgan? Nima orqali tasvir beradi bizga? Elektronlar oqimi. Shuning uchun elektron mikroskop deyiladi. Xo'p, endi qarang. Elektron mikroskop jismga deymizmi yoki nimaga bo'lsa ham moddaga deymizmi yo'naltirilganda nurlari, elektron mikroskop nurlari yo'naltirilgan paytda boradi. Borgan paytda agar modda, biz tekshirayotgan modda kimyoviy jihatdan
qutubli bo'lsa, qutubli qutubsiz eshitsizda, kimyodan qutubli moddalar bor edi, qutubsiz moddalar bor edi. Boshqacha ko'rinadi qutubli bo'lsa, qutubsiz bo'lsa yana boshqacha ko'rinadi. Hop. Qutubli moddalarga qaysilar kirardi? Suv, kislotalar, tuzlar, ana shular qutubli moddalar edi. Qutubsiz moddalarga ko'proq organik moddalarni kiritganmiz, haligi nimalar, parafinlar, bir nimalar hammasi qutubsiz moddalar. Bu degani bitta molekulada plus minus turibdi. Bunisida ham xuddi shunaqa, lekin nima bo'lgan? Elektronlar shara deymiz, elektron bitta molekuladagi elektron ablaka deydi, bulut. Elektron buluti bir tomonga nima qilgan? Siljigan. Bunaqa holatda bo'lishi ham mumkin. To'g'rimi? Elektron bulut bir tomonga qarab siljigan. Bu qutubli modda, bunisi qutubsiz modda. Endi qarang. Qutubli moddada qutub borligi uchun elektron borgan paytda nima bo'lib ketadi buning ichiga? Singib ketadi, yutilib ketadi. Plus bunga kelganda, qutubsizga kelganda qaytadi. Chunki bunda qutub yo'q, kelgan elektron manfiy zaryadlangan, nima qiladi bu endi? Qayta olqanga dedi, kerak emasdan dedi. Bular nima qiladi endi? Yutib oladi, olib ketadi. Olib qoladi o'zida. Tushunarlimi? Natijada qutubli moddalarga bergan paytimizda nur kirib singib ketayotgan bo'lsa, bizga tasvir ko'rinadi. Qanaqa bo'lib? Qora bo'lib ko'rinadi. Qoramtir bo'lib, Endi qutubsiz moddaga borib tegib, yana qaytib kelganda ko'zimizni qamashtiradi, Natijada bizga nima bo'lib ko'rinadi endi? Oqqish bo'lib ko'rinadi. O'zi tabiatda ham shunaqa narsa, rang yo'q degan narsani o'qib bilgansizlar. Tabiatda o'z asl rangi yo'q. Rang bizni miyamizda bor, hayolimizda bor. Nimalarda 7 xil spektrda keladi nur, quyosh nuri. Kelgan paytda 7 xil spektr bitta mana partaga tushadigan bo'lsa, bundan faqatgina bitta nima qaytadi? Bitta spektrdagi nur qaytadi. Va u qaytgan nur bizning ko'zimizga tushadi va bizning miyamizda u nima bo'ladi? Kodlangan bo'ladi. Mana shu spektrdagi, ya'ni nechidir nimadagi spektrdagi nur ko'zimizga tushgan paytda biz uni nima deb tasavvur qilamiz? Oq deb miyaga informatsiya keladi. Ya'ni xulosa oq hosil bo'ladi bizda. Axborot keladi. Shuncha nanometrdagi yoki bo'lmasam shuncha spektrdagi nur kelib tushdi ko'zimizga desa, miya aytadi, "Ha, oq" deydi, yozib qo'yadi. Tushundingizmi? Yoki bo'lmasam undan kattaroq spektrdagi yoki kichikroq spektrdagi nur kelgan paytda miyaga yoziladi, yashil. Bu qizil deydi. Tushunarlimi? Xuddi shunga o'xshab biz ham elektron mikroskopda ko'rganimizda nima ko'rinar ekan u narsa? Nur qaytgani uchun biz oqish ko'ramiz. Tushunarlimi? Xo'p. Bundan kelib chiqadiki bizga qora ko'rinayotgan joylarda qanaqa modda bor ekan? Qutubli moddalar joylashgan ekan. Bizga oqish ko'rinayotgan joydachi? Qutubsiz modda joylashgan ekan. Tushunarlimi? Endi keyingisiga o'tkazamiz. Xo'p. Buni tushungan bo'lsangiz, endi haligi nimaga qaytamiz gaplarimizga. Pin qilgan joyimizga qaytamiz. 3 qavat deb tasavvur qildik. Elektron mikroskopda shunaqa xulosa kelib chiqdi. Endi kimyoviy tuzilishini ko'rib chiqamiz. Aslida ham shunaqami? Yo'q, aslida unaqa emas. Aslida boshqacha. Bu mana shu aslini bizga kim berdi? Singer bilan Nicholson membrananing qanaqa tuzilishini suyuq mozaik modelini bizga taqdim qildi. Mana shunaqa tuzilgan bo'ladi membrana deb bizga ko'rsatdi va biz uni nima qildik? Shunaqa bo'lar ekan deb qabul qildik. Tushunarlimi? Xo'p, qanaqa bo'lar ekan desa, mana suyuq mozaik model ko'rinishi. Hozir birozdan keyin hosil bo'lishini gaplashamiz. Qanaqa hosil bo'ladi va qanday keladi bu holatga? Tushunarlimi? Xo'p. Ko'rsangiz membrana quyidagi asosiy moddalardan tashkil topgan ekan. Guruhlari: oqsil moddalar bor ekan u yerda.
lipidlar bor ekan, ya'ni yog' tabiatli moddalar va bor ekan, uglevodlar bor ekan. Tushunarlimi? Mana shu 3 xil modda bor ekan. Nukleik kislota bor ekanmi? Yo'q ekan-a. Demak, tirik organizmda o'z aslida necha xil modda bor edi? 4 xil. Organik modda deylik. Anorganik emas, organik modda. Bular oqsillar, yog'lar, uglevodlar va nukleik kislotalaridir. Ulardan 3 tasi demak plazmalemmada uchrar ekan. Tushunarlimi? Biz demak birinchi lipidni gaplashamiz. Keyin oqsilni gaplashamiz va undan keyin uglevodga o'tamiz. Keyingisi. Xo'p. Membrana lipidlari. Membranani biz 3 qavat deb tasavvur qilgan edik, lekin Singer bilan Nicholson aytdi, "Yo'q, bu 2 qavat fosfolipiddan iborat" dedi. Endi buni hosil bo'lishini, qanday hosil bo'lishi yoki qanday bu fikrga kelganini keyinroqqa surib turamizda. Hozir biz fosfolipid nimaligi haqida gaplashamiz. Tushunarlimi? Fosfolipid o'z aslida nima? 2 qavat fosfolipiddan tashkil topgan deyapti. Fosfolipid nimaligini bilib olsak, keyin haliga biz ko'rinishni hosil qilamiz dedik-ku. Unga o'tib ketaveramiz keyin. Tushunarlimi? Xo'p. Fosfolipid qarang nomini. Nomida ikkita narsani aytib o'tib ketyapti bizda. Fosfo, ya'ni tarkibida fosfat bor ekan. Lipid deyapti. Demak, tarkibida nima bor ekan? Yog' qism bor ekan. Fosfolipid bu yog'larning bir turi. Yog'larning umumiy formulasi esizdami organikada? Absamatov. Ha? Esladingizmi? Glitserin. Kislorod. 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 Nima edi bu yerda? Shaqamiz? Bu yerda nima qolib ketdi? Mana shunaqa narsa qolib ketdi. Mana. Umumiy formula shunaqa-da. Endi xo'p. Bundan umumiy yog' formulasidan biz fosfolipidni hosil qilamiz. Radikallar nima bo'lishi mumkin edi? To'yingan yoki to'yinmagan yog' kislotalari. To'yingan yog' kislotalariga qaysilar kirishi, to'yinmagan yog' kislotalariga qaysilar kirishi esinglarda? Palmitin, stearin, yana bittasi bor edi. Bu to'yinganlarga. To'yinmaganlarga linol, linolein, yana bir nimasi, ha? Ha, elaizmi? Ana shular demak to'yinmagan yog' kislotalariga kirardi. To'g'rimi? Mana shu radikallar o'rnida shulardan bittasi bo'lishi mumkin. Tushunarlimi? Endi. Fosfo deyapti. Biz avval fosfatni joylashtirib olishimiz kerak. Mana shu formulaga. Demak, bitta radikal o'rnida nima bor ekan bizda? Fosfat kislota qoldig'i bor ekan. Buni chiroyliroq yozib qo'yilgan. Ko'rganlar yozishni bilmar ekan demasin. Mana shu joyga biz fosfat topib kelamiz hozir. Fosfat kislotasining formulasi qanaqa edi? Struktur formulasi 3ta OH-da. Mana fosfat kislota. Xo'p, fosfat kislotadan ishqilib bunda ham bitta H bor edi o'z aslida oldin. Bular yaqin kelgan paytda bu OH bilan bu OH'dan общий bitta nima bo'lib chiqib ketadi? Suv chiqib ketadi. Endi qaysi birdan OH chiqib ketadi-yu, qaysi birdan H chiqib ketadi, bu meni esimda yo'q. Umuman olganda suv chiqib ketadi shu yerdan. Shunaqa deb tasavvur qilamiz. Endi olib kelamiz fosfat kislotani bu yoqqa. Fosfat kislota qutublimi, qutubsizmi? Qutubli, demak yog'ni tarkibida yoki fosfolipidni tarkibida nimasi bor ekan? Qutubli modda bor ekan. Fosfat kislota, kislorod. Mana. To'g'ri bo'ldim? Endi qarang.
Bu ikide radikal dedik. Bu yerga endi lipidni olib kelishimiz kerak. Lipidni olib kelishimiz kerak. Endi shu yerda bitta narsani aytib o'tib ketishim kerak. Fosfolipidni tarkibida har doim bitta to'yinmagan va bitta to'yingan yog' kislotasi bo'ladi. Tushundingizmi? Uni formulada ko'radigan bo'lsangiz, любой bundan buyog'i kimyoni, organik kimyo kitoblarini ochib ko'radigan bo'lsangiz, bunaqa shakllarga ko'zingiz ko'p tushadi, uchburchak, to'rtburchak narsalarga. Moddalarni shunaqa yozib ketishadi. Bu nimani anglatadi desa, har bitta burchakda bittadan uglerod bor degan. CH3, bu yerda CH2, bu yerda CH2. Agar bu yerda nima bo'ladigan bo'lsa, OH bo'ladigan bo'lsa, CH OH. CH3 bu yerda C ni o'zi bo'lib turib, qarang, kislorod deylik. Endi shunaqa tasavvur qilaylik. Va buni bu yoqqa yozadigan bo'lsak, qisqartirib bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Bunaqa bu yerda kislorod, bu yerda OH. Shunaqa oddiy qilib yozib ketishadi. Sodda qilib. Agar qo'shmoq bo'lsa, bunaqa qilib qo'yishadi mana. Yo, bu yerda bo'lmasa, bu yerga qo'yib qo'yishadi mana. Tushundingizmi? Bu shunaqa formulalarni ko'rasiz. Endi bu yerga ham shunaqa formula olib keladigan bo'lsak, mabodo bittasi to'yinmagan dedikmi? Bittasi to'yingan, ha? Bunaqa bo'ladi. Endi haligi yog' kislotalari O7, H35, 17 ta uglerod bor. Endi bu yerga 17 ta chizib yotmayman. Tushunarli bo'lsin, kichikroq chizib qo'yaman, qarang. Ana. Ana. Bittasi nima ekan? To'yinmagan. Ya'ni qo'shbog'i bor degani, to'yinmagan degani. Mana fosfolipidni nimasi? Formulasi sizga. Fosfo bormi? Bor. Lipid bormi? Bor. Endi qarang. Fosfat kislotani aytdik, qutub li, yog' kislotalari qutubsiz. Endi qarang. Bitta moddani tarkibida ham qutubli modda bor ekan, ham qutubsiz modda bor ekan. Bundan kelib chiqadiki, bu moddani qanaqa xususiyati bor ekan? Amfifillik degan xususiyati bor ekan. Tushunarlimi? Amfifillik degani bitta molekulada ham qutubli ham qutubsiz qism bor degani. Endi qutublini tasavvur qilaylik. Nimada eriydi bular? Suvda. Qutubli moddalarda eriydi. Ya'ni suvda eriydi desangiz ham bo'ladi. Shuning uchun gidro fil modda deymiz bu yerini. Buni ikkalasini gidrofob yoki lipofil desangiz ham bo'ladi, ya'ni yog'da eriganlik uchun. Endi mana shu formuladan kelib chiqib, biz qisqartirib, kichkinagina qilib, chiroyli qilib fosfolipidchani yasaymiz, qarang. Birinchi yozaman, qarang. Gidrofil fosfat boshchi. Gidrofil fosfat boshchi va ikkita gidrofob oyoqchi. Bittasi tikka, nega? To'yingan. Bittasi qishagan, chunki to'yinmagan. Mana shu joyda nimasi bor? Qo'shbog'i bor. Tushunarlimi? Mana bundan ham ko'rsangiz mana. Tikka bunisi biroz qayrilgan. Qayrilganining sababi bu yerda nimasi bor ekan? Qo'shbog'i bor ekan. Tushunarlimi? Buni fosfat boshi mana. Tushuntira oldimmi? Hop, endi. Bo'ladi. To'xtatamiz. Hop, qarang. Qayerga kelyodik? Ha, anaqa tashlayotdik, qarang. Bitta idish olib, idishda mana suv turibdi. Suvga bitta fosfat kislotani shuni kalla tashlatdingiz. Tashadi. Tushdi. Tushgandan keyin nima bo'ldi endi? Suvda boshi eridi, oyoq tepaga chiqib qoldi. Mana boshi. Tasavvur qiling, sizdan suvga kalla tashlagan edim. Boshi kirib, oyog'i chiqib ketdi. Mana oyog'i. Ha? Endi xuddi shunaqa yana bitta fosfat kislotani tashlagan paytingizda nima bo'ladi? Fosfolipidni tashlagan paytingizda? Endi ikkovi ham bilan. Ha, endi
Bu taşıgın yana bittesinin başı, bu yan su da eriydi. Ha. Su da eriydi. Ayağı birbirine tartıladı, doğru mu? Misal üçün, bunu yani bitti cahaya taşıyamayız. Bir yaka taşıgın payeti ziyan, bir numar bilen süzüp gelip, bir kümes bir gün topadı şunu. Şunu erip duradı. Demek, yani bu kutupsuz modda, kutupsuz modda da numar buldu ikilesi. Eridi, eridi degani bir-biriga no kovalent bog' hosil qildi degani. Ya'ni kovalent bog' emas bu. O'zish qiyin emas. Bular suv bilan no kovalent bog' hosil qildi. Ya'ni eridi bu yoq ikkalasi. Endi mana shundan kelib chiqadiki, ko'pgina 100 ta deylik, million ta deylik, milliard ta deylik fosfatsiyat nimasini, molekulasini tashagan paytingizda xuddi shunaqa bo'lib, hali askar tizilgandek qator bo'lib hammasi boshi bu yoqda, oyog'i bir-birida erigan. Boshi bu yoqda, oyog'i bir-birida erigan holatda nima bo'lar ekan? Joylashib turib olar ekan. Mana shunaqa holatda mana. Bu yoq boshi, tepasi. Bu yoq oyog'i, qarang, bir-birida erigan. Mana shunaqa holatda turib olar ekan. Endi haligiga qaytamiz. Elektron mikroskopga qaytamiz. Elektron mikroskopda elektron oqimini bergan paytingizda nima bo'ldi? Bu qanaqa modda? Gidra? Fil. Gidrofil. Suvda eriydigan qutubli qism. Mana shu qismdan nima bo'ldi? Nur qaytmadi, singib ketdi, ichiga kirib ketdi. Shuning uchun bu yer nima ko'rindi bizga? Qora ko'rindi. Mana shu nuqta. Bu nuqtachi? Bu ham bir xil qora ko'rindi. Bu nuqtachi mana shu joy? Bu yutmasdan nimani elektron oqimini qaytarib oldi. Shuning uchun bu oqish rangga kirdi. Shundiz natijada nima bo'ldi? Ko'zimizga 3 qavat bo'lib ko'rindi. Aslida necha qavat ekan? 2 qavat ekan. Hosil bo'lishini tushundingizmi? Yaxshi. O'zim ham tushundim. Kings. Hop. Plazma lemmada qarang, fosfolipiddan tashqari bir qancha yana boshqa lipidlar ham bor. Ular lipidlar turlari bordi. Sfingolipidlar, oligolipidlar, glikolipidlar, xolesterol. Bular hammasi lipid tabiatli moddalar, ya'ni yog' tabiatli moddalar. Lekin bularning hammasida ham amfifillik bormi? Yo'q, ba'zilarda bor, ba'zilarda yo'q. Sfingolipidlarda amfifillik bor. Bor. Glikolipidlarda amfifillik buni bilmam, lekin to'g'risi bilmam. Lekin xolesterolda nima? Yo'q, amfifillik xususiyat yo'q. To'liq nima modda bu? Gidrofob modda, to'liq gidrofob modda. Tushundingizmi? Xo'p, endi qarang. Agar mana shu joyga endi sfingolipidni tashlaydigan bo'lsak nima bo'lar ekan? Bu ham shunga qo'shiladi-da? Shular qatorida bo'lib qoladi. Chunki bitta tomoni eriydi, bitta tomoni erimaydi. Endi sizlarga savol. Bu endi sizlar katta kursilar bilishingiz kerak. Sfingolipidlar membranasida fosfolipidlarga nisbatan bir-bir nisbatda joylashgan, ya'ni bor bo'lgan hujayralar qaysilarida? Bir-bir nisbatdami? Ish qilib sfingolipid boshqalarga nisbatan mana shu hujayralarda ko'proq. Neyronlarda. Neyronni qaysi birida aynan? Qaysinda? Shvan hujayralari membranasida. Ya'ni miyelin qavat hosil qiladigan hujayralar membranasi shunaqa ko'p edi. Sabab izolyatsiya. Xo'p, xolesterol tasavvur qilamiz. Endi xolesterolni oldik. Olib shunday tashadik. Tashagan paytimizga qayerga tushadi bu? Ha, u endi membrananing orasiga kirib qoladi. Ya'ni mana shu qavatda joylashib qoladi. Tushunarligi? Bu yoqqa o'tib keta olmaydi. Tushuntira oldimmi? Yaxshi. Xo'p, sfingolipidni aytdik, kengisiga o'tkazing. Endi xolesterol shunaqa moddaki, xolesterol shunaqa moddaki, mana bu yerda yozyapti, odatdagi plazmalemmaning 2% qismini tashkil qiladi deyapti. Uning plazmalemmada miqdori ortgan sari plazmalemmaning oquvchanligi susaya boradi deyapti. Nima degani shu? Oquvchanlik. Endi men fizikadan aynan oquvchanlik nima ekanligini ta'riflab berolmayman. Tasavvur qila olsanglar kerak, to'lqinlanadigan suyuqlikni, oqadigan suyuqlikni tasavvur qila olasizlar. Suyuqlik qanchalik quyuqlashib borgani sari oqish kamayib boraveradi, oqimi kamayib boraveradi. Asalni bunday tushirganingiz bilan suvni bunday tushirganingiz bir-biridan farqi bor, xuddi shunaqa.
lipidlerde hem akuçelli gibi var. Yani ular körüyorsunuz o bir yağı suda eri yaptı, bir yağı bir de eri yaptı. Hemesi eri yaptı demek bu suyuk konsistensiyaki ege bugün narsa. Yani bu da yani hücrede, tör böcek hücrede plazma lemmasını çizip koyduk. Plazma lemman, toluk plazma lemman özüden fosfolipidlerin özüden ibaret bu sanıma bu kalarken. Suyuk bu kalan. Çünkü şunun için bu fakat suyuk halette türmesliği gerek. Hücrenin şeklini saklayıp duruş gerek başka. Amiyobalarda ne meydi? Akuçellik. Belentrağı da. Sitoplazma kayıp akı çıkıp gitse o şitomondan sohta yok çıkıp gitse oradı. Plazma lemme şuna kadar özgür uçan. Endi yani akuçendilik. Akuçendilikini kemaytiredigen maddeler var. Bunu hazır görmemiz. Bittesini, ken yine bittesini görmemiz. Ondan ki aksırlarını yine görmemiz. Çünkü hop akuçendilik, tolkun dilik. Mene 1 metre kvadratta hasıl bol yaptı. Mene 15 de tolkun. Yani bunu meyali silahı çünerli bol şüphe yaptı. 15 de tolkun. Endi bu yörge halesterol şuna kadar maddeyken ki Ali, ne demek yok şeydi. Hamer suyuk boladı yu, az yine un koştu. Suyuk boladı, un koşken sarısı kuyuklaşı orada, un koşken sarısı kuyuklaşı. Yani fakat hamermez, loy tayarla kendinden başka, hamersi de koşken sarı kuyuklaşı orada. Bu düşün geçirip karayın, halesterol saldız, bette 15 de tolkunmaz. Sonuçta 100 de halesterol sağlayan payetizde. Bunda 15 de tolkunmaz, 14 de tolkun hasıl bol yaptı. Yani kuyuklaşı bol yaptı, akuçerlik kemeğin bol yaptı. Ha? Yani buna kadar tolkunlanıp durgenlerse, sekin sekin kemeği yaptı. Yine koşu organizden ki, koşu organizden ki katlık bop koyandan ki buna kovup kalırdı. Doğru mu? Tolkun hasıl kımaydı. Tolkun hasıl kımaydı. Yani o kuçerlik yok bop kalırdı. Çünkü aldı mı halesterolu tasarın. Halesterol hücrelerinin membranasının terkibi de köpeği borgen eserde ne bularken membranı? O kuçerliği kemeği boradı. Çünkü aldı mı? Kengiz. Bundan taşkarı membranın o kuçerliği ne tasarlarken? Temperatura. Endi bunu bilasizlar. Yog'ni kechqurman qizlar tashqariga olib chiqib qo'ysangiz, hozir nima bo'ladi? Qotib qoladi, ha? Mol yog'i ham, qo'y yog'i ham, nima yog'i bo'lishidan qat'ingizda qotib, buni biz nima deymiz? To'ng'lab qoladi deymiz. Sizlarda nima deydi? To'ng'lab qoladi. To'ng'lab deydimi? Ey qo'y, xudoga shukr. Biz Anjonda shunaqa qo'polmikin desa, hamma joyda shunaqa ekan. To'ng'lab qoladi deylar yog'ni. Ya'ni yog' qotib qoladi. Bular ham xuddi shunaqa bo'ladi. Nima bo'lgani sari temperatura ortgani sari lipidler qotishni boshlaydi. Oquvchanlik nima bo'ladi? Temperatura pastlagani sari oquvchanlik kamayib boradi. Ya'ni sovuqlashgani sari qotib boradi. Isigan sari erib boradi. Tushundingizmi? Shuning uchun odam yozda nima bo'lib ketadi? Lanch bo'lib ketadi. Ya unga aloqasi yo'q, hazillashyapman. Unaqa bo'lsa oqib ketib qolamiz. Keyingisi. Senin telefonun ben sağlam mı dedik? Palyot ki? Palyot dedik ya. Hop. Endi. Üçüncü tasir qiladigan narsa bu lipid paromlar. Hop. Parom nima? O'zbekchasiga nima deydi? Sol deydi, sol. Hali Robinson Crusoe'da ko'rganmisizlar? Bitta u kino odam emas, Jambo'ga va jumonlarda ham bo'ladi. Ashara kinolar ko'rgansiz sizlardan. Xo'p, qarachi, sol degani yog'ochlardanmi, nimadir suvda erimaydigan, suvda cho'kmaydigan narsani bir-biriga yopishtirib qo'yib, qarachi o'zingiz yota oladigan, o'zingiz sig'adigan narsa, bitta plastinkaga o'xshagan bir tekis narsa, shu narsa sol bo'ladi. Shuningdek, endi solga xohlagancha ishlab bersangiz bo'ladi. Nima dedi, sharoit bo'lmagan paytda boshqacha tayyorlanadi. Yaqinda Afg'onistonda notinchlik bo'lganda Amudaryodan sol bilan o'tishibdi. Sol nimadan tayyorlangan ekan, o'qidinglarmi? Maqlashkadan tayyorlangan. Tushundingizmi? Suvda erimaydigan narsani bog'lab nimalardir qilib cho'kmaydigan narsani sol qilib oladi. Sol demak suvni yoki bo'lmasam suyuqlikni ustida nima qilishga yordam berarkan, harakat qilishga yordam berarkan. Endi fosfolipidni ham suyuq dedik-a. Demak fosfolipid ham suyuq bo'lgandan keyin membrana suyuq konsistensiyaga ega bo'lgandan keyin u suyuq konsistensiyada yuradigan nimalar bor ekan? Paromlar bor ekan. Mana shunaqa bularda ham nima bo'lmaydi? Cho'kib ketmaydi, ichiga kirib ham ketmaydi, tashqarisiga ham chiqib ketmaydi. Mana shu membranani o'zida nima qilib yurar ekan? Suzib-suzib yurar ekan. Bu lipid paromlari deyiladi.
Endi lipid paromları nimadan tuzilgan ekan? Haligi biz aytganda yog'ochdan qilinganmikin yoki baklashkadanmikin uni ko'rishimiz kerak. Tushundingizmi? Xo'p, lipid paromlarning oquvchanligi juda past, to'g'ri? Endi oqib ketsa u parom bo'lmaydi-da, to'g'rimi? Ya'ni oqib ketish deganlari suvda oqib ketishni nazarda tutmayapman. Erib ketish haligi tagizdagi sol bitta yaxlit qattiq plastinka emas, haligi yoqqa buyoqqa munosabat bo'lib turadigan narsa bo'lsa, na o'zingiz ketasiz, na boshqasi ketadi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa solni tabiatda albatta oquvchanligi kam bo'lishi kerak. Bularning ham oquvchanligi kam. Demak, parom ko'paygani sari membrana nima bo'lishni boshlar ekan? Oquvchanlik kamayishni boshlar ekan. Bu paromlarda ko'plab integral oqsillar bor ekan. Bu nima degani? Mana lipid desak, lipidda bitta parom deyapmiz. Qattiq tuzilma, kattaroq ochadi. Qattiq tuzilma. Mana shu qattiq tuzilmada bir qancha nimalar bor ekan? Integral oqsillar bor ekan. Xo'p, integral oqsillar qanaqa oqsillarligini hozir ko'rib chiqamiz. Va aynan nega paromlarda joylashganligini ham. Keyingisi. Tushunarlimi lipid paromlar? Orqaga qaytaring, ko'rsatib qo'yay. Lipid paromlarni ko'rdinglarmi? Mana shu qism lipid paromi. Bu yog'i parom emas, ko'ryapsizmi? Hech narsa yo'q. O'tkizing keyingisiga. Xo'p. Membrana proteinlari. Hozir shu joygacha nimani ko'rib chiqdik? Lipidlarni ko'rib chiqdik. Takrorlaymiz. Xo'p, membrana lipidlari. Membranada qanaqa lipidlar bor ekan? Fosfolipid, sfingolipid, xolesterol, glikolipid, yana bir nima lipidlar. Eng ko'p uchraydigani fosfolipid ekan. Fosfolipidni tuzilishini ko'rib chiqdik. Tuzilishi qanaqa ekan? Nima qismlari bor ekan? Qutubli, gidrofil boshcha va ikkita qutubsiz gidrofob oyoqchasi bor ekan. Endi biz uni suvga tashladik. Bittasini tashlagan paytimizda nima bo'lganini ko'rdik, ikkitasini tashlagan paytimizda nima bo'lganini ko'rdik. Boshlar qayerda eriyapti? Suvda eriyapti, ya'ni ikki chekada eriyapti. Oyoqlar bir-birida eriyapti. Ya'ni bitta bosh ekstratsellulyar suyuqlikda eriyapti, ya'ni hujayradan tashqarida joylashgan suyuqlikda erisa, bitta bosh hujayraning ichki suyuqligida erib turibdi. Hop, ikkita oyoqlar bir-birida eriyapti. Hop, yana nima edi? Lipidlarda. Ha, bu xususiyat nima degan xususiyat edi? Fosfolipidlarning amfifillik xususiyati edi. Ya'ni bitta moddada ham gidrofob ham gidrofil qismlarini bo'lishi. Hop, endi xolesterol. Sfingolipidlar qanaqa xususiyatga ega ekan? Amfifillik xususiyatiga ega ekan. Kimlarda ko'p ekan? Shvan hujayralarining membranasida ko'proq ekan. Maqsad izolyatsiya. Tok izolyatsiyasi. Buni neyronda fiziologiyada ko'proq gaplashamiz hali, gistologiyasida ham. Xo'p. Xolesterol. Xolesterol to'liq gidrofob modda ekan. Uni biz eritmaga tashlagan paytimizda qayerda erirgan faqat oyoqchalarda, faqatgina gidrofob qismda erigan holatda bo'lar ekan. U ortib borgani sari membrana tarkibida oquvchanlik kamayib boradi. Xolesterol kamaygani sari oquvchanlik ortib boradi. Poniatno. Yaxshi. Keyingisi nima edi? Temperatura. Oquvchanlikka temperaturani ta'sir. Temperatura ortgani sari hujayraning oquvchanligi ortadi, kamaygani sari oquvchanlik kamayib boradi. Lipid paromlari nima ekan? Suyuq membranada suzib yuradigan paromlar, sollar ekan. Uni tarkibi, demak, oqsillar bor ekan, integral oqsillar, u yerda lipidlar ham bor, ha? Aha. Demak, oquvchanligi qanaqa ekan? Oquvchanligi past o'ziniki, o'zini oquvchanligi past ekan. Xo'p, endi mana membrana proteinlar. Charchamadinglarmi? Zerikishim. Yaxshi, bo'lmasam davom etaveramiz. Xo'p. Membrana proteinlari. Membranada oqsillar bor. Oqsillarning siz bilan guruhlarini sanadik. Glikoprotein, lipoprotein, oddiy oqsillar, fibrillar oqsillar, globulyar oqsillar, albuminlar, globulinlar deb bir nimalar deb sanadik. Endi membranada aynan qaysi oqsillar uchraydi degan savol tug'iladi. Xo'p.
Membranada en köp uçuradigan oqsil turi bu glikoproteinler. Tushundingiz? Qaysi ekan? Glikoproteinler. Ya'ni uglevod va oqsil birikishidan hosil bo'lgan moddalar eng ko'p uchraydi. Tushunarlimi? Hozir ko'ramiz, nega unaqa, funksiyasi qanaqa ularning. Endi oqsillarda ham amfipatik xususiyati bor ekan. Uxti. Bu nima degan? Gidrofil va gidrofob qismi bor ekan. Endi bu narsanichi qarang, bir ta'kidlab o'tib ketay. Oqsillarni amfifillik yoki amfipatik xususiyati bor deb birorta kitobda o'qimaganman. Yani o'zi ko'p kitob o'qimaganman biokimiyadan, lekin shu narsani ko'rmaganman hali. Bu narsa o'zimni haligi tasavvurlarimdan kelib chiqqan holatda qo'yilgan narsa. Hozir sizlarga aytaman, sizlar ham ha deb tasavvur qilasizlar, qarang. Yana ximiyaga qaytamiz. Hop, aminokislotaning formulasi qanaqa edi? Ha? S NH2 CO va aniqmi? Hı? Adashmadimmi? Peptid bog' qanaqa hosil bo'lardi? Endi bittasidan bo'ladi, to'g'rimi? Bundan. Qaysi birdan OH, qaysidan H ketishi men esimda yo'q lekin. Ishqilib bittasidan OH, bittasidan H chiqib ketardi. Men bu yozmayapti. Sopa tep shakliga. Qarang, uglevod, uglerod kelyapti. Yana uglerod, kislorod bilan azot, vodorod bilan S bunda nima bor edi? Bunda qolgan narsa NH2 radikal. Bunda qolgan narsa CH radikal. Endi qarang. Hop. Mana shu bitta oqsil desiz, bu o'rtada o'rtadagini nechtaligiga qarab peptidlar farqlanadi. Peptid bog'ining soniga ko'ra kattalashib ketaveradi. Peptidlar deymiz, undan keyin yana bir narsalar, bir narsalar, bir narsalar nomlari bor. Hop, qarang. Va farqlanishi mumkin bunga ko'ra. Radikalni tabiatiga ko'ra. Esinglardami? Aminokislotalar bordi. Glitsin, sistin, sistein, alanin, triptofan, yana bir narsa, bir narsalar bordi. Ha, ba'zilarida buni radikalda o'rnida glitsinda nima bor edi? Vodorodni o'zimidi? Glitsinda vodorodni o'zi bo'lishi kerak. SH3 bo'lsa alanin bo'lishi kerak, adashmasam. Fenol bo'lsa, bu yerda fenol joylashgan bo'lsa. Ha, shunaqa. Короче, farqlanadi mana shuningizga qarab turib. Endi qarang. 23 xil aminokislota bo'lsa, hammasi suvda eriydimi? Yo'q. Gidrofillari ham bor, gidrofoblari ham bor. Demak, aminokislotalar qoldig'iga ko'ra nima bo'lar ekan bir-biridan? Farq qilarkan suvda erishiga ko'ra. Bitta qator oqsilning ichida aminokislota aminokislota qator ketyapti. Bunisi suvda eriydi, bunisi suvda eriydi, bunisi suvda eriydi, bunisi yog'da, bunisi yog'da, bunisi yog'da eriydi. Bu qanaqa xususiyat? Bitta molekula bu ham oqsil. Amfipatik yoki amfifillik? Endi meni tasavvurimda shunaqa. Endi bu Alloh taolaning chevarligida qarang, haligi birlamchidan ikkilamchiga o'tishingizda oqsilni birlamchi ip strukturadan ikkilamchiga o'tish uchun, ya'ni pruzhina zanjir holatiga o'tish uchun o'rtasida vodorod bog'lar tutilishi kerak. Undan uchlamchiga o'tish uchun tuz ko'priklar, oltin gugurt ko'priklar bo'lishi kerak. Yana to'rlamchiga o'tish uchun, короче, nimalardir kerak bo'ladi, qarang. Tasavvur qiling, mana uchlamchi strukturaga keldi. Uchlamchi strukturaga keldi. Mana shunaqa joylashyapti. Короче, oqsil. Bitta kat dumaloq oqsilni hosil qildi. Endi tasavvur qiling. Shunaqa bo'ldiki, hop. Zanjir ip shunaqa holatda joylashdiki, gidrofob, ya'ni yog'da eriydigan, suvda erimaydigan aminokislota qoldiqlari bunaqa joylashib qoldi pastda. Tushundingiz? A, endi gidrofil radikallar yoki gidrofil aminokislotalar bu yoqda bo'lib qoldi.
Tushundingizmi? Endi buni olib membranaga tashlasangiz nima bo'ladi? Ha, bu yog'i membranada eriydi. Ha? Bu yog'i membranada eriydi. Bu yog' nima bo'ladi? Membranadan tashqariga chiqib qoladi yoki ichkaridagi suyuqlikka kirib qoladi. Ya'ni bu yog'i nimada eriydi? Suvda eriydi. Tushuntira oldimmi? Men bunu tasavvur qilguncha qiynalib ketganman, tasavvur qilgandan keyin boshqacha mazza qilganman. Chunki endi buni birorta kitobda o'qimaganman, o'zimni hayolimga sekin-sekin kelib-kelib ulab-ulab chiqilgan narsa bunasi. Xo'p, qarang endi. Agar mana shu tabiatiga ko'ra membranada joylashgan oqsillar farqlanadi. Ba'zi oqsillar bor, qarang. Mana bitta oqsil. Mana yana bitta oqsil. Mana yana bitta oqsil deylik. Va bunisini qarang. Bu oqsilni bu qismlari gidrofob, buniki bu yerlari gidrofob, buniki mana shu joyi gidrofob. Mana membrana. Mana oqsil bu yoqdan chiqib turibdi, bunisi ichkariga kirib turibdi, bunisi ham tashqariga chiqib turibdi, ham ichkariga kirib turibdi. Mana shunaqa oqsillar bor. Joylashishiga ko'ra membranalar. Bularga nom beramiz. Bu ikkala oqsilni aytamiz. Qanaqa oqsillar? Periferik oqsillar. Ya'ni ko'ryapsiz, bular yo tashqariga chiqib turibdi, yo ichkariga kirib turibdi. Ya'ni periferiyaga chiqyapti. Buni endi chizishda xato chizib qo'ydim, o'zi bunaqa chizilishi kerak edi. Ana bu membrana bo'lsa, o'zi aslida bunaqa joylashadi mana. Yo bunaqa, yo bunaqa. Ko'ryapsizmi? Endi menda bu yerda anaqa nima deydi? Primoy to'g'ridan to'g'ri shoshilib chizib yuborgan uchun. Xo'p, mana shular periferik oqsillar ekan. Ya'ni ba'zi tashqariga chiqib turibdi, ba'zi ichkariga kirib turibdi. Tushunarligi? Endi bularga nom beramiz. Tashqariga chiqib turganlariga nom bersak nima deymiz bularni? Extrinsic oqsillar. Ichkariga kirib turgan oqsillarga nima deb nom beramiz? Intrinsic oqsillar deb nom beramiz. Mana gidrofil qism ichkarida bo'lsa, ya'ni suvda eriydigan qism ichkarida bo'lsa, intrinsic. Gidrofil qism tashqarida bo'lsa, extrinsic. Buni endi oson qilib ichkariga chiqib tursa, tashqariga chiqib tursa deb kelsangiz bo'laveradi. Endi bularchi ham ichkariga ham tashqariga chiqadigan oqsillar. Integral. Integratsiyani bilasiz-da, u tomonni bu tomonga bog'lab turadigan. Ha, integral oqsillar yoki transmembran oqsillar. Trans nimaligini bilasiz-da, perexodni, ya'ni o'tadigan degani. Transport. Port degani portatsiya. Olib olish. Trans degani bir joydan ikkinchi joyga olib borish degani. Transport. Ya'ni olib boradigan vosita. Bir joydan ikkinchi joyga olib boradigan vosita. Shunaqa ma'noni beradi. Demak, transmembran degani membranani u tomondan bu tomoniga nima qilar ekan, o'tar ekan. Shu narsani transmembran oqsil deydi. Tushunarligim, ikkala nomni nomlasangiz ham bo'ladi. Gidrofil qism har ikkala tomonda chiqib turadi mana. Tushundingiz? Bunisi intrinsic. Bunisi extrinsic. Bunisi extrinsic. Tushunarlimi? Bularni integral oqsillar deyapti-yu, nomini qarang. Bularni alohida gaplashamiz keyinroq. Chunki bir ba'zi paytda membranadan tashqarisida turib-turib bitta moddani oladi, ushaydi, transport qiladigan moddalar ushagandan keyin strukturasi o'zgaradi. Gidrofillik xususiyati o'zgaradi, sekin ichkariga sizib kirib, bu yoqqa moddani o'tkazib oladi, keyin yana joyiga qaytib qoladi. Shunaqa moddalar bor. Transport moddalar bular. Transport qiluvchi pompalar deb eshitganmiz, siz ham pompalar. Xuddi shunaqa narsalar bu. Xo'p, keyingisi. Ana membrana proteinlarining katta qismi glikoproteinlardan iborat ekan. Hop, membrana proteinlari membranada quyidagicha harakatlanadi. Endi membranada harakatini ko'rib chiqamiz bular. Mana membranada turgan joyda qanaqa harakatlar qilishi mumkin ekan. Birinchisi lateral tomonga diffuz harakat qiladi. Ya'ni lateral tomonga diffuz harakat qiladi. Hop. Mana oqsil. Harakat yo'nalishi qayoqqa? Yo bu yoqqa yoki bu yoqqa.
suzib yuraveradi. Tushundingizmi? Sekin bu yoqqa tushib, aylanib yuradi. Lateral tomonga difuz harakatlar. Suvda oqib ketganday oqib yuraveradi. Tushuntira oldimmi? Endi aylanma harakati bor bularda. Qanaqa harakat u? Ha, transport oqsillari membrananı bir tomonidan mana misol uchun mana oqsil mana turibda bir tomondan moddani oldi. Sekin nima qildi? İçkariga olib o'tib qo'ydi. Yoki bo'lmasam ichkaridan oldi, nima qildi endi? Tashqariga olib chiqib qo'ydi. Bular aylanma harakatlar, ya'ni joyda turadi, turgan joyda bu yoqqa harakat qiladi, ya'ni aylanadi. Tushunarlimi? Keyingi oqsillar bor, harakatsiz. Bular joyda nima bo'lib turadi? Qimirlamay turadi. Hech qayerga qimirlamaydi. Endi savol tug'iladi. Qanaqa qilib qimirlanmasligi mumkin? Ha, sitoskeletga birikkan bo'ladi. Haliga nima bor u? Endi ko'rgan bo'lsanglar, katta-katta King Konglarni ushlash nimasi bor, texnikasi bor. Fillarni ham yiqitish texnikasi qanaqa? Hamma tomondan nima tashlashadi? Arqon tashlaydi. Ha? Haliga kovboylar hamma tomondan, u tomondan bittasi tashlaydi, bu tomondan bittasi tashlaydi. U shunaqa bo'lib, hammasi nima qiladi? Tortadi. Buni ham xuddi shunaqa. İçkaridan nimalar qiladi? Kelar ekan iplar, sitoskelet iplari kelib, mahkam ushlab tortib turadi. Kimdir taqlatmayapti? Qarang. İçkaridan tortish bilan bir qatorda tashqaridan, yonidagi bitta hujayradan chiqqan narsalar ham ushlab buni nima qilib turadi? Tortib turadi. Bitta joyda mahkam ushlab turadi. Tushundingizmi? Bitta joyda mahkam ushlab turadi. Endi savol tug'iladi. Bularni harakatlanishi yo va ba'zi oqsillarni bir joyda qimirlamasdan turishida nimadir sabab bormi-ki? Vazifasiga bog'liq. Endi savol tug'iladi. Bitta joyda qimirlamasdan turish nima ahamiyati bor? Aynan qanaqa vazifasi bo'lishi mumkin? Nimadir borki, bu yerda juda aniqlik bilan bajarilishi kerak. Shuning uchun bitta joyda qimirlamay turadi bu. U yoqqa o'tib ketsa ham, bu yoqqa ketib qolsa ham bajaradigan vazifasini bajara olmay qoladi. Mana shu joyda turishi kerak. Retseptor birinchisi, ya'ni tashqaridan gormon yoki neurotransmitter keladi, ichkariga axborot o'tkazadi. Yana buni funksiyasini fiziologiyada gaplashamiz. Yana qanaqa funksiyasi bo'lishi mumkin? Retseptor bilan bog'liq bu ham. Antigen, antitelalar tanasida antigen tutadi. Tanasida pasport tutadi deyishimiz mumkin. Men sizlarga pasport misolida aytganman. Tanasida membranasida shaxsini tasdiqlovchi pasporti turadi. Tushuntira oldimmi? Shunaqa. Xo'p, hali shosh-shosh deysiz-da qayda moda bo'ldi? Anaqaniki milliondek chiqdimi? Shaxs tasdiqlovchi pasportingizni ko'rsating deysiz. Shosh-shosh deysiz. Pasport demaysizmi deydi? Mana shunga o'xshab pasporti bo'ladi. Tushundingizmi? Keyingisi. Xo'p, endi membrana proteinlarining funksiyasi nimalardan iborat ekan? Membrana proteinlarining juda ko'p funksiyasi bor. Ularni har biri bilan alohida gaplashish kerak. Bular bilan fiziologiyada gaplashamiz. Transport funksiyasi bor, u funksiyasi, bu funksiyasi hammasi o'zini joyida, joyida gaplashib ketiladi. Hozir faqat nima qilamiz? Perechislyat qilamiz, sanaymiz bir chetdan. Bunaqa funksiyalari bor deymiz. Aynan ichiga kirib ketishimiz boshqa mavzularda bo'ladi. Понятно? Sitoskelet va ekstratsellulyar matriks iplari bilan bog'lanadi. Xo'p. Bog'lanishi nima ahamiyatga ega? Qarang, mana monositoskelet ichkaridan ushlab turibdi. Mana ichkaridan tortib turibdi haligi. Biz aytdik-ku, ipni tortib turadi mahkam deb. Tashqaridan ham tortib turadiganlar bor. Tashqaridan tortib turadi. Bu ekstratsellulyar iplar, bu intratsellulyar iplar. Xo'p, nima ahamiyati bor? Endi qarang, ha, tasavvur qiling. Bitta tomonda bu yerda bor, bu yerda bor, bu yerda bor, bu yerda bor. Ha? Hammasini shunaqa qilib mahkam tortib tursa o'rtaga. Buni bu yoqqa tortsa, buni bu yoqqa, buni bu yoqqa tortsa. Hujayra qanaqa shaklga kiradi? Dumaloq yoki oval shaklga kirib qoladi, to'g'rimi? Mana. Tushundingizmi? Tushuntira oldimmi? Xuddi shunaqa funksiyani bajaradi. Demak, hujayrani shaklini nima qilar ekan? Ushlab turar ekan.
qo'shni hujayralar bilan bog'laydi deyapti bu xususiyat. Ya'ni aytdim-ku, ekstratsellular va intratsellular iplar bilan bog'lanadi. Intratsellular iplar bilan bog'lanishi hujayraning shaklini ushlab turar ekan. Ekstratsellular iplar bilan bog'lansa nima ahamiyati bor ekan? Yana qo'shni hujayralar bilan bog'lash, yana hujayrani to'qimadagi muqim bitta joyda saqlanib turishini ta'minlaydi. Tushunasizmi? Tasavvur qiling, ikkita bu yoqda hujayralar qator turibdi, bu yoqda hujayralar qator turibdi, o'rtada hujayra yo'q, bitta siz borsiz. Bu yerda suyuqlik bor, mazza qilib ketaverasizmi? Bunda qondan nima farq his qoladi? To'g'rimi? Siz to'qimani tarkibi bo'lishingiz uchun, hujayra bo'lishingiz uchun ma'lum bitta lokatsiyangiz bo'lishi kerak. Shu joyda joylashasiz. Joylashganingizdan keyin o'zingizni shaklingizni ham saqlaysiz, ham bu qo'shnilar nima qiladi? Sizni o'ziga tortib mahkam ushlab turadi. Tushundingizmi? Shunda lokatsiya saqlanadi. Bitta joyda muqim joy egallaysiz. Organizmda endi ko'chib yuradigan hujayralar bor, eritrotsitlar bor, suyuqlik ichida, leykotsitlar bor, qon tarkibining ichida. Siz unaqa hujayra emas, bitta to'qmani tarkibida turgan hujayra bo'lishingiz uchun ularga nima bo'lishingiz kerak ekan? Bog'lanishingiz kerak ekan. Istilaydishi. Transport. Transport funksiyasini siz bilan fiziologiyada batafsil gaplashamiz. Bitta dars ketadi buning uchun. Qarang. Bitta kanal bo'lishi mumkin, ya'ni nima deydi? Indamay turadigan odobligini bitta kanal. Moddalar o'zlari kirib, bu yoqdan chiqib turadi. Lekin bu yoqdan kirib, bu yoqdan chiqib turadi moddalar. Endi ba'zilarini ko'rsatdim sizlarga, pompalar dedim. Bitta tomondan olib, qarang. Bu tomonga aylanib o'tkazib qo'yib yuboradigan moddalar. Shunaqa transport usullari ko'p. Uni siz bilan fiziologiyada gaplashamiz. Keyingisi. Xo'p, birinchisi tayanch bo'ldi, oqsillarning funksiyasi. Ikkinchisi transport bo'ldi. Uchinchisi retseptor. Retseptsiya nima? Retseptsiya qabul qilish, reception. Reception qabul bo'limi, qabul qiluvchi degani. Xo'p, nimani qabul qiladi? Axborot qabul qiladi. Axborot qabul qiladi, informatsiya qabul qiladi. Qanaqa informatsiya? Nima haqidagi informatsiya qabul qiladi? Qo'shnilarda nima gaplar? Mahallada nima gap? Viloyatda nima gaplar bo'lyapti? Respublikada nima gap ketyapti? Shularni nima qilib turadi? Bilib turadi. Bilib turib, shunga yarasha nima qiladi? Ish qiladi. Mabodo narxlar ko'tarilib ketayotganini eshitsa nima qiladi? Pulni olib chiqadi. Sonra g'amlab olib kirib qo'yadi. Nima boshlanyapti desa? Pandemiya boshlandi desa nima qiladi? Tashqariga vaqt chiqmay qo'yadi. Hali birinchi kun 16 mart kuni yomon bo'ldi-ku. Shunga o'xshaydi, ya'ni axborotni qabul qilib turadi. Hujayrani tashqarisida nima gap bo'lyapti? Boshqa hujayralarda nima gap bo'lyapti yoki boshqa a'zolarda nima gap bo'lyapti? Buni nima qilib turadi? Impuls olib turadi, sezib turadi. Ya'ni bu sezish nima orqali bo'ladi? Pochtachilar orqali bo'ladi albatta. Kunuz, daryo, qalampir deganda. Bular nima qiladi endi? Signal olib keladigan moddalar. Gormon bo'lishi mumkin bu, neyrotransmitter, mediator bo'lishi mumkin. Keladi, bunga nima qiladi? Aytadi axborotni, bu nima qiladi endi? Ichkariga beradi, ichkarida qanaqadir reaksiyalar bilan ketadi, qarochi informatsiya. Demak, tashqaridan ichkariga informatsiya o'tkazadi yoki bo'lishi mumkin ichkaridan tashqariga informatsiya berishi mumkin. Tushuntira oldimmi? Xo'p. Ichkaridan tashqariga informatsiya berish qachon bo'lishi mumkin? Bu endi yallig'lanish patologiyalarda bo'ladi. Apoptoz, nekroz degan jarayonlar. Hujayraning ichida qanaqadir narsa ketyapti yoki hujayraning ichida qanaqadir virus kirib oldi. Bu xabar beradi tashqarisiga, meni ichimga virus kirib oldi deydi. U nima qiladi? Kelib, hujayrani polnisini yo'q qiladi. Immun hujayrasi kelib. Ya'ni shunaqa axborotlarni beradi ichkaridan tashqariga. Xo'p, 4-chi funksiyasi elektron tashuvchi, sitoxrom oqsillari. Buni endi bir joyingizga yozib qo'yasiz miyaga, buni biokimiyada ko'ramiz. Nimalar oqimida? Yo'q. Energiya almashinuvi mavzusida ko'ramiz. Energiya almashinuvida. Bu yerda nima tasvirlangan? Qoyilni bilasizlar ekan-a? Nimaga ikkita deb xayollarga kelmadimi demoqchi edim. Yaxshi, bilasizlar ekan. Yozib qo'yganmi yoki? Yozmagan-a? Mitoxondriyani tashqi qavat, ichki qavat.
Mitoxondriyada ko'proq da bunaqa sitoxrom oqsillar. O'z membrananing devorida ham bor. Lekin ko'proq mitoxondriyada bo'ladi. Ya'ni P bir narsa, S bir narsa degan nomlari bor ularda sitoxromlar. Hammasi ham elektron tashimaydi, lekin shunaqa funksiyalari bor. Uni biokimiyada gaplashamiz. Keyingiz. Xudo xolisa. Xo'p. Yetib keldik. Tushinglar avtobusdan. Qanaqa funksiyalari bor ekan takrorlaymiz. Birinchi tayanch. İkincisi transport, üçüncüsü reseptor, dördüncüsü değil mi? Elektron taşış. Çınarlı mı? Yaşı. Olsam uglevodlar götürmüz. Zerih mi edilen? Çerçe mi edilen? Uyku kim edin? Ha? Tanaskır edelim az. Yaşı, bol öyle. Bundan ki uglevodlar kaldı. İyi, maddeler ortasındaki bağlanışlar kaldı. Hücreler ortasındaki bağlanışlar. Mali olsam 5000 tanaffüs qolilar. Hop. Membranada joylashgan uglevodlar. Uglevod degani sizda monosaharid bor edi, oligosaharid bor edi, polisaharid bor edi. Monosaharidlar o'zlarining turlari bor edi. Pentozalar va geksozalar. Geksozada glukoza, fruktoza ham bormidi? Galaktoza. Pentoza da chi? Riboza bilan dezoksiriboza edi. Endi demak, riboza bilan dezoksiriboza bilasizlar, nukleik kislotalarda bo'ladi asosan. Bizda geksozalar bo'ladi. Qarang, bularda geksozalar bo'ladi, ya'ni glukoza, galaktoza yoki fruktoza bo'lishi mumkin. Bular endi qarang, ikkitasi, uchtasi bitta bo'lsa, to'rtta, beshta bo'lib ketganiga oligosaharid bo'lib ketadi. Ya'ni ikkitasi bitta bo'lsa disaharid 3 4 4 ta 5 ta bo'lib ketsa oligosaharid, undan keyin ko'payib ketadigan bo'lsa polisaharid bo'lib ketadi. Bu yerda membranada asosan qanaqa holatda joylashgan ekan? Mono yoki oligosaharid holatda bo'ladi, ya'ni polisaharid emas. Tushuntira oldimmi? Polisaharid emas, mono yoki oligosaharid holatda bo'ladi va albatta bu uglevod membranadagi yo oqsil bilan yoki nima bilan lipid bilan bog'langan holatda bo'ladi. Ya'ni o'zi erkin nima bo'lmasa ekan, mavjud bo'la olmas ekan. Albatta bog'langan bo'ladi. Uglevodga bog'lansa, bu moddani aytamiz. Gliko oqsilga biriksa degani. Uglevodga deymiz. Gliko protein, lipidga biriksa gliko lipid deymiz bu narsani. Понятно? Xo'p, endi uglevodlarning asosiy qismi qarang, hujayradan tashqari. Mana buni yashil zanjirlar turibdi-ku. Hammasi oligosaharidlar. Ko'ryapsizmi? Mana shohlangan holatda turibdi. Bunisi glikoprotein deyapti. Mana proteindan chiqyapti, ko'ryapsizmi? Bunisi glikolipid holatda turibdi. Tushuntira oldimmi? Glikolipid yoki glikoprotein holatda bo'lyapti. Faqat membrananing asosan qaysi qismida? Faqat emas, asosan tashqi ekstraselyulyar yuzasida bo'lar ekan va uglevodlarning deyarli barchasi manfiy polarlikka ega ekan. Hali esimiz nima bilmaymiz deganidagi manfiy ekan. Bidoq manfiy polarlikka ega bo'lgani uchun membrananing tashqi yuzasiga qanaqa nima beradi? Zaryad beradi, manfiy zaryad beradi. Organizmdagi deyarli hamma hujayra yuzasi qanaqa zaryadlangan? Manfiy zaryadlangan. Tushunarliki, organizmdagi hamma hujayraning yuzasi, ya'ni manfiy zaryadlangan degani bu haligi membrana potensialiga kelib qolmasin. Bu ikkalasi boshqa narsa. Chunki membrana potensial membrananing mana shu joyida yuzaga keladi. Biz aytayotgan narsa bu tomonda. Tushuntira oldimmi? Bu yoqda kelyapti. Manfiylik berar ekan. Membrana yuzasidagi uglevodlar qalin tori glikokaliks qatlami deb ataladi. Bu nima degani? Buni tasavvur qiling, shohlagan bir daraxtcha. Daraxtchalar ko'payaversa bitta maydonda nima bo'ladi? Butazor bo'ladi, to'qay bo'ladi, o'rmon bo'ladi. Qarochi butazor deylik, butazor bo'lib ketadi. Mana shunaqangi uglevodlar butazorini biz aytamiz ekan, glikokaliks qatlami deymiz ekan. Endi bu butazor, misol uchun o'zimizni olaylikda, mana shu shaharda butazor bormi? Hozir chiqsangiz, atrofga qarasangiz. Yo'q, butazorlar ma'lum bir joylarda bor. Xuddi shunaqa organizmda ham ma'lum bir hujayralarda shunaqa qalin butazor bor. Qolganlarida bor, mana daraxtlar ko'ryapsiz-a, bor. Lekin unaqa qalin emas. Tushuntira oldimmi? Aynan qaysi hujayralardagiligini keyinroq gaplashamiz. Bu funksiyasiga bog'liq holatda. Endi tasavvur qiling, mana shu joyda butazorning funksiyasi nima?
Biz saçımızın funksiyası ne mi? Başımızdaki. Ha, himoya yana kengisga o'tkazamiz. Tashqi yuzasida joylashgan glikolipid va glikoproteinlarning uglevod qismidan iborat qalin hujayra qobig'i buni tushundingiz-a glikokaliksni. Xo'p. Tashqaridan kelayotgan moddalarni ichkariga o'tkazmaydi ko'pini. Nega? Chunki qarang, tor, ha, tor, butazor. Butazorga sig'adigan o'tadi, sig'maydigan o'tmaydi. Tasavvur qiling, o'ta qalin butazor, mana shu bo'yling. O'rna filni qo'yib yuborsangiz o'tib keta oladimi? Qiynalanmi yo'q, shilinib dabdalasi chiqadi, to'g'rimi? O yerdan endi birorta nimani ilonnimi nimandir qo'yib yuborsangiz, kalta kelsa edim nima qiladi? Bemalol o'tib ketadi. Tushunarlimi? Xuddi shunaqa himoya qiladi. Ya'ni kattaroq modda kelib qolsa yoki qanaqadir modda kelib qolsa ichkariga nima qilmaydi? O'tkazmaydi. Bu birinchisi. Ya'ni tanlaydi. Bu narsa hazm sistemasi juda katta ahamiyatga ega, eslab qolinglar. Hazm sistemasini o'tganda gaplashamiz. Tashqarida moddalar bilasizlar, polisaxaridlar oligosaxaridga o'tadi, polipeptidlar oligopeptidlarga o'tadi, yana nimalarimiz bor edi? Oqsillar, oqsillar uni peptid dedim, yana nimamiz bor edi hozir? Yog'lar, lipidlar ham murakkab yog'lardan kam yog'larga yoki bo'lmasam yog'larni o'zi ham yog' kislotalari bir narsalarga parchalanib sekin keladi, qarang. Mana hujayra turibdi. Hujayradan mana ichakni bo'shlig'i. İçek bo'shlig'idan sekin-sekin keladi. Kelganda butazor turibdi. Butazorda nima bo'lishni boshlaydi endi? Faqat maydalar o'tadi, faqat monosaxarid o'tadi, faqat bitta peptid bog'i, ana bitta aminokislota o'tadi yoki bo'lmasa bitta nima o'tishi mumkin? Yog' kislotasi o'tadi. Qolgan oligo-oligo deganlarimiz nima bo'lib qoladi? To'rda. Tutilib qoladi. Bular yana nima bo'ladi endi? Hazm bo'ladi. Membrana oldi hazmi bor edi sizda bo'lsa shunaqa turi bor. Ya'ni membrananing oldida yana hazm bo'ladi bular. Keyin-keyin to'rdan o'tib keladi bular. Tushuntira oldimmi? Buning ahamiyati ko'p boshqa joylarda ham. Qarang, bu himoyasi edi. Bundan tashqari manfiy zaryadga ega bo'lganligi uchun manfiy zaryadli narsalarni o'tkazmaydi. Tushundingizmi? Manfiy zaryadli narsa kelsa ichkariga nima qilmaydi? Qo'ymaydi. Buni ham misoli bor. Tasavvur topingchi. Sizlar mana katta kurslar o'tgansizlar, bilasizlar masalan. Yana ha, to'g'ri. Qon hujayralarini endoteliga yopishib qolmasligi yana. Yana ha? Xo'p, yana organizmda tabiiy fiziologik jarayon ketyapti. Shu joyida ahamiyati. Ha, malatsa, filtratsiyada. Ya'ni buyrakda nimada? Glomerular kaptokchalarda filtratsiya ketyapti. Plazmadan birlamchi siydikka moddalar o'tyapti. Ana shu paytda katta molekulali oqsillar nima bo'lmaydi? Filtratsiya bo'lmaydi. Sababi aytgan edik, orasidagi nanometrlari, shuncha nanometr hujayraning orasida glikokaliksni teshiklari nanometri bor edi o'zini esizdan. Bundan ham maydalarini kattalarini o'tkazmaydi, ham manfiy zaryadliklarni qaytarib oladi. Tushundingizmi? Manfiy zaryadlik katta moddalar qaytarib oladi. Xo'p, tayanch funksiyasini bajarar ekan glikokaliks hujayrani ekstratsellular matriksga bog'laydi. Buni tushundinglar-a? Endi ekstratsellular matriksda iplar bor. İplar bog'lab to'r hosil qilib turadi. Immunologik funksiyasi glikoproteinlarning aksariyat antigenlik xususiyatiga ega. Deyarli hammasi desa ham bo'ladi glikoproteinlar. Eng asosiy funksiyasi shu. Antigenlik. Antigen nima edi? Pasportidir. Shaxsni tasdiqlovchi pasport yoki hujayraning ichida ketayotgan jarayonni ko'rsatadigan pasport yoki organizmda nimadir ketayotganini bildiradigan pasport. Buni endi qon mavzusida ko'rib chiqamiz siz bilan. Xo'p, ana shu oqsillar hammasi, ya'ni antigenlarni deyarli hammasi qanaqa tabiat ekan? Glikoprotein ekan. Va retseptor funksiyasini bajarishi mumkin. Retseptorni aytdik-a sizda bo'lsa, bu yoqdan nima oladi? Axborot olib ichkariga beradi yoki ichkaridan olib tashqariga beradi. Glikokaliks qavati hazm, nafas, siydik yo'llarini qoplovchi epiteliy va qon tomir endoteliy yuzasida juda yaxshi rivojlangan. Tushuntira oldimmi endi? Hazm sistemasi nimagaligini bildingizmi? Ham himoya, ham hazmga yordam beradi bu narsa. Himoya qiladi deganim, bilasiz, hazm sistemasida har xil kislotalar bor, mana Tolibjon aytgandek, xlorid kislotalaridan himoya qiladi dedi-ku. U shunaqa xlorid kislotalar bor, yana bir narsa fermentlar bor, ulardan hujayrani o'zini himoya qilib turadi. Tushundingizmi? Nafas sistemasida. Nafas sistemasida filtratsiyada ahamiyati bo'ldi. Bir ikkinchisi chiqarib yuborish jarayonida siydik yo'llarida ham yaxshi rivojlangan bo'ladi. Sabab siydik tarkibida siydik kislota bor, zararlaydigan. Ana shu siydik kislotadan nima qilib turadi? Siydik yo'llarini, hujayralarni himoya qilib turadi.
Qon tomir endoteliyasi yuzasida juda yaxshi rivojlanganlik sababini bildinglar. Qon hujayralari nima bo'lmasligi uchun? Yopishib qolmasligi uchun va bundan tashqari baribir qon tarkibida nimalardir harakat qiladi. Ulardan ham nima qilib turadi? Saqlab turadi. Tushuntira oldimmi? Tushundinglarmi? Anlaşıldı mı? Bo'ldi. Hujayra membranasining funksiyalari. Mana keldik. Tugatdik. Hali siz bilan aytgandek, hujayra membranasi nimaligini bildik. Tuzilishini mana tugatdik. Endi nimasiga keldik? Funksiyasiga keldik. Tuzilishida nimalarni ko'rib chiqdik? Oqsillarni, yog'larni va uglevodlarni tuzilishi va ularning funksiyalarini gaplashib chiqdik. Tasavvur paydo bo'ldimi? E? Zaynatga qarang. Любой kulishni bosib oling. Hop, hujayra membranasining funksiyalari. Qarang, bu yerda biz hujayra membranasining funksiyalarini yana sanab ketamiz. Har bittasiga alohida va alohida nimada to'xtalamiz? Fiziologiyada to'xtalib o'tamiz. Tushunarlimi? Birinchisi barier dedik. Devor. Ichkari bilan tashqarini ajratadi. Ikkinchisi tayanch dedik. Qanaqa bo'ldi tayanchimiz? Sitoskelet membrana oqsillari yordamida hujayraning shaklini nima qildi? Saqlab turdi. Yana ekstrasellular matriks tog'lari uni tortdi-da, hujayrani nima qildi endi? Lokatsiyasini ta'minladi, to'qimadagi lokatsiyasini. Keyingisi bog'lovchi funksiyasi bor. Ya'ni aloqasini ta'minlovchi. Bu degani qarang, ham barier dedik, ham aloqasini ta'minlaydi. Qanaqa qilib aloqasini ta'minlar ekan? Ikki yo'l bilan. Birinchisi retseptsiya qiladi, ya'ni tashqaridan axborot qabul qilib ichkariga o'tkazadi. Yoki ichkaridan axborot olib tashqariga o'tkazadi. Bu bir. Ikkinchisi transport qiladi. Tashqaridan moddalarni olib ichkariga o'tkazadi yoki ichkaridan moddalarni olib tashqariga chiqaradi. Tushunarlimi? Membrana potensialni hosil qiladi. Bu katta mavzu, buni fiziologiyada gaplashamiz. Keyingisi. Hujayralar aro bog'lamlar. Davom etaveramizmi? Charchamadinglarmi? Yaxshi. Qarang. İkita hujayra, qo'shni hujayra bir-biri bilan albatta nima qiladi? Bog'lanadi. Buni endi bog'lanishning yo'llari bor. Bog'lanishning yo'llari bor. Hujayrani bir-biri bilan bog'lanishi nima ahamiyati bor? Ha, ikkalasining o'rtasida xo'p, moddalar tashiydi yana. Ha. Lokatsiya saqlanadi. İkalasini joyi, joylashgan joyi saqlanadi. Ya'ni bu bog' uziladigan bo'lsa, bu erkin bo'lib qoladi, xohlagan joyga ketadi. Bunisi erkin bo'lib qolishi mumkin. Bu yerdan ham bog'langan, bu yerdan ham bog'langan bo'lsa, pastdan ham bog'langan bo'lsa nima bo'ladi? Hech qayoqqa ketib qolmaydi. Ya'ni lokatsiyasi to'qimada joylashgan joyi bo'ladi, o'zini o'rni bo'ladi. Xo'p, endi ahamiyati shunaqa ekan, ham aloqasini ta'minlar ekan, ham bitta joydagi lokatsiyasini ta'minlab berar ekan. Endi aloqalar ikki xil bo'lishi mumkin ekan. Oddiy kontakt va maxsus kontakt. Ya'ni oddiy kontakt degani oddiy nima qiladi? Ikkita qo'shni chiqib, "Esonmisiz, omonmisiz?" gaplashadi. Murakkab maxsus kontakt qanaqa bo'ladi? Shuni piyolani oladi. Ha? Devorga borishni qo'yadi. Endi bu bizda bilmayman, yo'q bormi yo'q, endi kinolarda ko'rganim aytaman. Yoki bo'lmasam, nima qiladi hali qo'shnilar? Voy, o'lsin deydi, shuni nima narvonni qo'yadi tepadasiga qaratdi. Ana shunga o'xshab maxsus kontaktlar bor. Endi qarang, maxsus kontaktlar organizmda qarang, maxsus deyilishiga sabab maxsus joylardagina bor, ya'ni ixtisoslashgan. Funksiyaga ixtisoslashgan. Misol uchun bu hujayra qanaqadir funksiya bajaradi va bu funksiyasini bajarish uchun hujayralar o'zaro qanaqadir boshqacha tuzilishda bog'lanishi kerak. Bularda umuman boshqa funksiya va ularning hujayralari ham bir-biri bilan umuman boshqacha bog'lanishi kerak. Tushunarlimi? Endi oddiy kontaktlar hamma uchun umumiy, butun organizm hujayralari uchun umumiy. Maxsuslari bunaqa tip, bunaqa tip, bunaqa tip deyapti, bular aynan bu yerda ko'proq, bu yerda ko'proq deb aytamiz hozir. Tushunarlimi? Bu yerda deb funksiyasidan kelib chiqadi. Qana endi. Oddiy tipdagi kontakt qanaqa bo'ladi? Keyingisiga o'tkazing. Qarang, oddiyni o'zini ikkiga bo'lib oldik-a. Hop, qarang. Bu yerga yozmaydi. Katta doskani qilib nima yozdim?
Anatomiyada ko'p narsa chizardik-ku. Hop. Oddiy. Oddiyni o'zini oddiysi bor ekan va interdigitatsiya. Digitorum, digitus nimaligini bilib olgansizlar, nima edi? Barmoq. Inter degani aro degani, ya'ni ikkita hujayraning barmog'i bir-biri bilan bog'lanadi. Undan ham bitta barmoq chiqadi, bundan ham bitta barmoq chiqib, o'zaro bunaqa bog'lanadi. Tushuntira oldimmi? Endi oddiy bog'lanish haqida gaplashaylik avval, oddiy tipdagi bog'lanish. Oddiy tipdagi bog'lanish qarang, ikkita qo'shni hujayra bir-biriga yaqin keladi. Va ularning orasidagi masofa necha bo'ladi? 20 nanometr bo'ladi. O'rtacha 20-25 atrofida. 20 deb olavering. Hamma yerda har xil beradi. 18 deydi ba'zilar, 30 deydi. 20 nanometr atrofida bo'ladi. Bu A hujayra, bu B hujayra. Ya bu haqiqatda soqatdir bu-chi. A hujayra, B hujayra. Qarang endi. Bu hujayra bitta oqsil chiqaradi. Bu ham bitta oqsil chiqaradi. O'zaro bog'lanadi. Qarang, bu hujayraning ichkariga kiradi, hujayraning ichiga kiradi. Bitta joyda mahkam ushlanib turishi kerak. Haligi aytganimizdek, aytdim-ku, oqsillar yoqqa ketishi, bu yoqqa ketishi bilan bitta joyda turishining nima ahamiyati bor deb. Mana bitta joyda turishi shart bular. Agar bu yoqqa ketadigan bo'lsa, bu yoqqa ketadigan bo'lsa, bog' uziladi. Shuning uchun bitta joyda turish kerak. Endi buni bitta joyda ushlab turish qanaqa bo'ladi? Ichkaridan kimdir mahkamlab turadi. Endi bu mahkamlab turgan oqsil ham ketib qolmasligi uchun nima bo'ladi endi bular? Sitoskelet bilan tortib turiladi orqaga. Hujayraning ichiga. Tushuntira oldimmi? Ketib qolmasligi uchun ichkaridan mahkam nima qilinadi? Ushlab turiladi. Xo'p. Bolt gaykaga o'xshadimi? Boltni shunday kirgizib turib, bu yerdan gaykani shunday qotirib qo'yganga o'xshadimi? Shunaqa. Xo'p, endi qarang. Bu o'rtadagi oqsillarni aytamiz. Nima oqsillar deymiz? Adgezion molekulalar deymiz, ya'ni adgeziv proteinlar deydi. Adgeziya degani adgeziya. Nima degani? Yo, to'g'risi men ham bilmayman, sizlardan bilasizlarmi deb so'rayapman. Bir qirq qarab qo'yamiz ekan, adgeziya nima degani. Aynan ma'nosi nimaligini tushunamiz, hali yopishish, birikish, bog'lanish, lekin ma'nosini bilmaymiz-da. Hop, qarang. Adgeziv proteinlar hujayra membranasidagi intermedial link proteinlarga birikadi. Integral emasmi-da shu? Medial ekan. Hop, qarang. Bular cell adgezion molekulalar. Cell degani hujayra degani. Cell adgezion molecules. CAM inglizchasiga. Shunaqa molekulalar. Bunaqa molekulalar oqsil nomlasak, kadgerin oqsillari bor, integrin oqsillari bor, bunaqa turga kiradiganlar. Biz shunaqa yozib ketaveraylik, turini yozmasdan, xo'p. Ikkita hujayrani bir-biriga bog'laydigan oqsillar. Bularni aytamiz link proteinlar. Ya'ni intermedial proteinlar. Link nima degani edi? Havola o'zbekchasiga, ha? Linkni ssilka, ha? Ssilishni. Xo'p, qarang. Nima degani? Havolani o'zimizda ta'riflangchi, Telegramda havola turibdi. Nima qilasiz? Bosganingizda bir sahifadan ikkinchi sahifaga nima qiladi? Olib o'tadi. Oraliq olib o'tadi havolada. Tushunarlimi? Bu ham xuddi shunaqa. Bitta oqsilni ikkinchi oqsil bilan nima qilib turar ekan? Bog'lab turadi. Shuning uchun buni aytamiz, nima deymiz? Link protein. Tushunarlimi? Link proteinlar. Bular ham har xil bo'lishi mumkin. Hujayrani hamma hujayrada bir xil bo'lmaydi. Misol uchun ba'zilarda bu oqsillar vinkulin oqsilidan iborat bo'lishi mumkin. Ba'zilarda alfa aktinin, ba'zilarda yana bir nima deb nomlari bor o'zini. Har bittasi borganda gaplashamiz. Tushunarlimi? To'qimani o'ziga borganda. Tushuntira oldimmi shu joygacha? Tushundingizmi? Keyingisi. Xo'p, mana. Qaytinglar. Mana integrin oqsillari ikkita nima dedi? Cell adgeziv molekulalar, bu o'rtadagi kalsiy. Bu yoqda mana gaykalar. Link proteinlar.
katenin ekan bu yerda va vinkulin ekan ikkalasi. Tushundingiz? Bular qayerga bog'layapti buni? Sitoskeletga, ichkaridagi bu hujayraning ichidagi, bu hujayraning ichidagi sitoskeletga bular bog'layapti. Tushunyapsizlar? Mana shu. Ha. Doim emas, bilmadim. Doim bo'lmasligi kerak. Buni men ko'proq o'rganaman. Kalsiy ahamiyatini. Men ham endi ko'ryapman bu narsani. Kalsiy. Haqiqatda endi haligi nimada muskul qisqarishda kalsiy ahamiyatini ko'rganmiz, lekin bu yerda kalsiy ahamiyatini bilmadim men. Bir ko'rishimiz kerak ekan. Kengiz. Bu yerda kalsiy ahamiyati yana anaqada bor edi sizlarda bo'lsa, neyronlarda, sinapslarda neyromediatorlar u yoqdan bu yoqdan chiqarilishi, kirishida kalsiy ahamiyati bor. Ana shunga o'xshagan nimadir funksiyasi bo'lsa kerak-da. Xo'p, endi interdigitatsiya haqida gaplashamiz, ha? Interdigitatsiya. Ya'ni oddiyni yana bitta tura. Oddiyni yana bitta tura interdigitatsiya. Qarang, ikkita hujayra mana A hujayra, B hujayra. Bunisi qizilda, bunisi ko'kdagi. Bunisidan ichkariga barmoq hosil bo'lyapti, bunisidan tashqariga barmoq hosil bo'lyapti natijada o'zaro bog'lanilyapti. Tushundingizmi? Mana shu interdigitatsiya. Bu ham oddiy bo'ladi. Qarang, interdigitatsiyalarni buni ikkita membrananing orasida haligi biz aytgan oddiy kontaktlar ham bo'lishi mumkin bu yo'llarda. Tushundingiz? Bo'lishi mumkin, lekin bu qo'shimcha bog'. Ko'rasizmi, interdigitatsiya bittasining ichiga bittasini kirib turishi qo'shimcha mahkamlovchi struktura. Tushuntira oldimmi? Ba'zi kitoblarda ko'rishingiz mumkin, bularda ham oddiy tipdagi bog'lanishlar bor, bunaqa tipdagi desa, hayron bo'lish kerak emas. Bo'lishi mumkin. Ikkingiz. Tikuvchi tipdagi kontaktlar. Demak, endi nimasiga o'tdik? Maxsus ko'tdik. Tikuvchi. Xo'p. Tikishni bilasizlar, endi ko'rgansizlar qanaqa tikiladi, mashinkada tikilgan narsalar ko'rgansizlar. Ikkita narsani bir-biriga bog'lash uchun, ikkita qavatni bir-biriga biriktirish uchun tikiladi. Xo'p. Tikuvchi tipdagi kontaktlarni, ya'ni adgeziv kontaktlarni quyidagi turlari bo'lishi mumkin. Makuli adgeziv xuddi tugma tikkandek bitta joyda o'tkazib tikib qo'yasiz. Ha? Dog'. Adgeziv dog' deymiz. Makuli dog' degani adgerans. Buni desmosoma misolida ko'ramiz hozir. Boshqacha nomi desmosoma deyiladi. Adgeziv belbog'. Belbog' ko'rinishida bitta nimani hujayrani aylantirib tikishingiz mumkin. Ya'ni bitta hujayra, yonida yana bitta. Mana aytaylik, tepadan qarayapmiz. Bitta hujayra. Mana to'rtta hujayra. Bu X deylik. Mana shularni bir-biriga bog'lashingiz uchun nima qilib tikasiz endi? Aylantirib tikasiz. Membranasini, to'g'rimi? Aylantirib. Ya'ni belbog' ko'rinishida tikasiz mana. Ko'rasizmi? Belbog'. Bu bitta hujayra, bu ikkinchi, bu uchinchi hujayra. O'zaro bog'layapti, qarang mana. Bu zonuli adgeniz. Zonuli degani belbog' adgeniz. Adgeziv belbog'. Endi adgeziv tasma bor, fasciya adgeniz. Xuddi shunga o'xshaydi. Xuddi shunga o'xshaydi, lekin farqi nima? Farqi, ha. Butun bitta tasma emas, uzuk bo'ladi. Qizlar ham sizlar tikadigan usullari bor, zigzag deydi, nima narsa deydi, onam chevardi, anaqa. Nimada qolib ketgan. Mana bu narsa usullari bor. Ana shunga o'xshagan uzuk tikish bu. Tushundingizmi? Yaxlat bitta belbog' ko'rinishda tikmaydi, bitta tikadi, joy tashlab yana bitta, yana joy tashlab yana bitta uzun bo'ladi. Tushundingizmi? Bu fasciya degani. Keyingisi. Lekin hammasining tuzilishi deyarli bir xil bo'ladi. Shuning uchun faqat desmosomaning tuzilishini gaplashamiz. Ularning tuzilishini tasavvur qilaverasizlar. Tushundingizmi? Desmosomalar hozirgilarga deyarli o'xshaydi. Oddiy tipdagi kontakt bor. Bunga deyarli o'xshaydi, lekin farqi bor. Farqi bor, qanaqa farqlar bor? Desmosoma eng keng tarqalgan kontakt turi, asosan deyapti, nima deyapti? Hujayralar o'zaro zich joylashgan to'qimalarda uchraydi, deyapti. Bu degan nima degani? Ha, pishiq degani. Asosan o'zaro zich joylashgan hujayralarda uchraydi. Bu degani ham pishiq, ham ularni tortib bog'laydi degani. Mustahkam bog'laydi degan. Tushunarlimi? Endi qarang, bog'lanadigan joyda ko'radigan bo'lsangiz, mana shu desmosoma bitta tugma qadalganga o'xshayapti, ko'rasizmi? Mana bitta hujayra plazmali emas, bu ikkinchisi hujayra plazmali emas.
Qarang, oddiy tipdagi kontakt kelib turib, ozgina nima bo'lyapti? Kengayish bo'lyapti. Ya'ni desmosoma bor joyda albatta nima bo'lar ekan? Ozgina plazmalema, ikkita plazmalema orasi ozgina kengayar ekan. Unda 20 nanometr desek, bunda 25 bo'lishi mumkin. Tushundingizmi? Ya'ni ozgina, unchalik emas. Ozgina kengayadi. Endi bu asosiy farqi boshqalardan ko'ra. Endi keyingi farqlari bor. Bularni farqlashdan oldin tuzilishini ko'rib chiqamiz. Ya'ni tuzilishi bilan farq qiladi deylik. Tuzilishi bilan farq qiladi, shuning uchun tuzilishini alohida ko'ramiz. Qarang, desmosomaning elementlari ikkita plazmalemmaning orasidagi elementlar bor va plazmalemmaning ichida, ya'ni hujayraning ichida joylashgan elementlar bor. Shuning uchun hujayra ichi elementlarini alohida ko'ramiz va hujayralar aro elementlarini nima qilamiz ekan? Alohida ko'rib chiquvzi. Hujayra ichi elementlari. Ya'ni ichkarida qo'yilgan piyola bunisi. Qarang, mana haqiqatda piyolasi bor mana, ko'rasizmi? Ya'ni qarang, desmosoma bor joyda, desmosoma bor joyda albatta hujayrani ichkariga tomon qaragan qismi mana bu hujayra desam, orasi mana ozgina nima bo'ldi? Kengaydi. Mana shu qismi hujayraning ichiga nima bo'lib turadi? Albatta bo'rtib turadi. Birinchidan orasidagi masofa katta ekan, ikkinchidan bu yerda boshqa nima ham bor? Oqsil ham joylashadi. Ya'ni link oqsil kattaroq bo'ladi bu yerda. Boshqalarga nisbatan link oqsil kattaroq bo'ladi. Plazma, demak, hujayraning ichida joylashgan ekan link oqsil, desmosomani oqsilini aytamiz ekan, desmoplakin oqsil deymiz ekan. Endi bular hujayra sitoskeletining oraliq filamentlari bilan bog'lanib turadi. Ya'ni sitoskeletga mahkamlaydi. Bu yerda bir nima bir nimalar deganiga qaramaylarmi, oraliq filament nima ekan deb, uni keyin ko'ramiz. Sitoskeletda. Mana. Tortib nima qilyapti sitoskeletga? Mahkamlab turibdi. Endi keyingisiga o'tkazamiz. Hujayralar aro tuzilma. Ya'ni ikkita hujayraning o'rtasidagi nima tuzilma bor ekan desa, albatta nima bor? Integratsion yoki bo'lmasam sel adgezion molekulalar bor. Endi buni ko'rinishi haliginga o'xshamaydi, boshqachadan bo'ladi. Bu ham buralarda, bu ham kelib buralarda disk hosil bo'ladi. Mana. Bu oqsilning nomi desmoglein ekan. Desmoglinni qarang, bitta uchi vinkulinga bog'lanyapti, desmoplakinga bog'lanyapti, ikkinchi uchi bir-biri bilan o'zaro bog'lanyapti. Tushundingizmi, umumiy tuzilishi shu. Oson ekanmi? Oson, juda oson. Endi tasavvur qiling, tasavvur qiling. Qilyapsizmi? Mana mana shu joyda to'xtatib qo'ymaymiz-da, davom ettiramiz buni, qarab turing. Mana 25 nanometrli oraliqdagi narsa davom etyapti, qarang. Hujayraning ma'lum bitta qismida bu narsa davom etaversa, aylanichasiga bu narsa davom etaversa nima bo'ladi bu? Belbog' bo'ladi. Agar orada ozgina uzilib turib, keyin yana bunaqa narsa davom etsa nima bo'ladi endi bu? Fasiya bo'ladi. Tushundingizmi? Farqini bildingizmi? Haligi bitta dog, bular bittasi belbog' ekan, bittasi uzuk-uzuk tasma ko'rinishdagi. Endi u qayerda uchraydi, bu qayerda uchraydi? Keyingisi. Zonuli adgerensiz, adgeziv belbog tuzilishi desmosomaga o'xshash. Asosan epiteliy hujayralarni apikal qismida joylashgan deyapti. Hujayralarni lentaga o'xshab bog'lab oladi deyapti. Desmosomadan farqi bor ekan, bu yerda desmoplakin o'rniga vinkulin bor ekan, buni desmoglein o'rniga kadgerion oqsillari bor ekan. Asosiy farq ekan. Xo'p, endi sizlarga savol. Epiteliy hujayralarni apikal qismida nega bo'ladi? Mana epiteliy hujayrasi. Bular bu yoq bazal qism, bu apikal qism. Apikal qismda uchrayapti. Nega? O'zaro zid joylashgandan keyin epiteliy, bilasiz, qoplovchi. Asosiysi qoplovchi. Terimiz ham qoplovchi, yoki bo'lmasam ichidagi narsalar ham, haligi qon tomir devori ham, ichak epiteliysi ham nimaniki bo'lishidan qat'iy nazar, asosiysi qoplovchi. To'g'rimi? Ya'ni
Qoplaydi degani bariyerlik funksiyasi bor. U yoqdan bu yoqqa narsalarni o'tkazmasligi kerak. Ya'ni qon tomir devori desek, qon tomir devoridan nima qilmaslik kerak? Qonni chiqarmaslik kerak. Yoki bo'lmasa ichak devoridagi epitelist desek, ichkariga ichakning ichidagi narsalarni nima qilmaslik kerak? O'tkiza olmaslik kerak. Tanlab-tanlab o'tkazish kerak. Xuddi shunaqa, ya'ni ikkita hujayrani orasidan nima bo'lmaslik kerak? Sizib birorta narsa nima bo'lib ketib qolmaslik kerak. O'tib ketib qolmaslik kerak. Shuning uchun hammasi aylanachasiga tikib chiqiladi. Tushundingizmi mana? Bilasiz endi epitelliyda juda ko'p mana shunaqachasiga joylashgan hujayralar bor. Hammasi har bittasi atrofdagi ular bilan nima qilib bog'langan ekan? Bel bog'lar bilan bog'lab chiqilgan ekan. Tushundingizmi? Shuning uchun bitta yaxlit qoplovchi plastinkani hosil qilgan bular. Tushuntira oldimmi? Kengis adgeziv fasciya. Adgeziv tasma fasciyalar asosan silliq muskul tolalari deyapti va kardiomiyotitlar orasida glial hujayralar neyronlar orasida joylashgan. Ular adgeziv belbog'ga juda o'xshaydi, lekin adgeziv tasmalar hujayralar belbog' kabi emas, nima qilar ekan? Uzuk-uzuk o'rab olar ekan. Farqi shu ekan. Endi bu haqida unchalik to'xtalmaylik. Yarim desmosoma, polu desmosoma haqida gaplashamiz. Buni hemi desmosoma deymiz. Qayerda uchraydi? Hujayrani bazal qismini qarang mana. Mana shu yarim desmosoma. Bular mana butun desmosomalar. Bular. Bular endi yarim desmosomalar. Bu degani bazal qismda bazal apikal deyapmiz-ku, buni epitelliyda epitelli hujayralarni gaplashganda alohida ko'ramiz. Qarang. Mana bu nima edi? Desma plakin. Bu tortgan sitoskelet. Buni senda voy bu markerlar. Desma glialar. Ko'ryapsizmi? Qo'lini beryapti, lekin qo'li havoda qolib ketyapti. Tushundingizmi? Qarsh ikki qo'ldan chiqmayapti bu yerda. Bitta qo'ldan qarsillatyapti. Tushundingizmi? Bu yerda nima bilan bog'lanyapti deb o'ylaysiz? Ha, bazal membranani tarkibidagi nimalar bilan? Kollagen tolalar bilan. Ana shu kollagen tolalarga bog'lanyapti bular. Ha, devorga qatirganga o'xshaydi shurib. Bu yoq devor uni qatirganga o'xshaydi. Bo'tga ekan. Tushuntira oldimmi? Xo'p, kengisiga yetkizingchi. Endi keyingi turi bor. Zich tipdagi kontaktlar. Tikuvchi tipdagini tushundingiz? Tikuvchi tipdagini o'zini 3 ga bo'lib oldik. Takrorlab boramiz bir. Tikuvchi tipdagini o'zini 3 ga bo'ldik. Birinchisi makula adgerens. İkincisi zonule. Yani belbog. Üçüncüsü fascia adgerens. Tasma. Endi ikkinchi turi zich tipdagi. Zonula occludens. Zonula occludens. Hop, bu ham tuzilishi oddiy tipdagilarga o'xshaydi. Oddiy tipdagiga o'xshaydi. Faqat nima bo'lar ekan? Ikkita hujayra bir-biriga zich tegib turadi va hujayrani qarang, tikishdi. Ko'ryapsizmi? Tikib chiqqanda zich tipdagi. Bu tikiyotgan narsa nima? Nima? Ha, maxsus oqsillar, sel adgeziyon molekulalar. Tushunarlimi? Hali oddiy tipdagiga o'xshaydi, bularga o'xshaydi ko'rinishi, lekin nima bo'lar ekan? Bulardan farqi bir-biriga juda ham yaqin bo'ladi, qarang. Ikkita hujayralar bir-biriga juda zich tegib turadi. 3 nanometr atrofida bo'ladi, adashmasam. 3 nanometr. Haligi 20 nanometr bo'lsa, bular 3 nanometr bo'ladi, bir-biriga juda zich keladi. Bitta oqsil nima qilib qo'yadi? Shunday bog'lab qo'yadi. Ilgak tugma bor, ilmak tugma deymizmi, nima deymiz? Ana shu narsa bilan bog'lab qo'yganga o'xshaydi. Ikkitasini bir-biriga juda zich tegitirib turib bog'lab qo'yadi. Bu ham apikal qismni uchrar ekan, ha, epitelli hujayralarni. Bu sohada plazmalema bir-biriga maxsus oqsillar yordamida zich tegib turadi. Bunday turdagi bog'lanish nafaqat qo'shni hujayralar o'zaro bog'lab, balki ular orasidagi harakatni cheklaydi, moddalar harakatini. Asosan hazm nafas siydik yo'llari epitelliyda joylashadi. Buni bildingiz-da? Hazmda ovqat harakatlanadi, nafasda havo harakatlanadi, siydikda
Siydik yollarda siydik hareketlenir. Tushunarlimi? Keyingiz. Kommunikasyon tipdagi. Communication. Nima degani? Ha, aloqa qilish degani. Communicate. Mana 3-chi tipi kommunikatsion tipdagi. İkita qo'shnini bir-biri bilan nima qilib turar ekan, aloqasini ta'minlab turar ekan. Bu xuddi ikkita qo'shnining devorini orasidan teshib turib, biror nima hali asbestdan qilingan nimalar bor? Trubalar, ana shunaqani qo'yib qo'yganga o'xshaydi. Nimadir kerak bo'lsa, olib berib qo'shni deganda. Xuddi shunaqa. Endi lekin farqi bor. Uni devori bilan siz devoringiz orasida masofa bor. Bu masofa necha nanometr? Qani, Nexuslar kommunikatsion chip turlari bor, Nexuslar, Synapslar. Nexus haqida gapiryapman hozir. Synapslar haqida hali keyin gaplashamiz. Qarang, masofa yana 3 nanometr, qarang. 3 nanometr, lekin buni ko'ryapsizmi? Bu ham o'zini nimasini qo'yapti, asbest turbasini olib chiqib qo'yapti. Tushunasizmi? Ikkalasi tengdaniga qo'ymayapti. Bu ham alohida qo'yapti, u ham alohida qo'yapti. Orada nima bo'lyapti keyin? Yo'l hosil bo'lyapti. Undan bunga aloqa qiladigan yo'l hosil bo'lyapti. Endi bu narsani boshqacha tasavvur qilamiz, qarang. Hozir asbest turba dedik-a, dumaloq. Endi g'ishtdan terib chiqamiz. Ko'rganmisizlar g'ishtdan terilgan? Tandir qilganlar bormi? O'zimizni masjidlarda ham gumbazlar shunaqa bo'ladi-ku, mana bunaqachasiga terib chiqiladi. Xuddi shunaqa, mana 6 ta g'ishtdan terdik. Mana shu 6 ta g'ishtimizning nomi connexion oqsillari. Tushunarlimi? Bitta ana shu kanalimiz yoki bitta nexusimiz nimalardan iborat ekan? 6 ta connexion oqsilidan iborat ekan. Mana ko'ryapsizmi? 1 2 3 4 5 6 ta. Tushunasizmi? Mana 6 ta connexion oqsili. Bu ham o'zinikini qo'ydi, bu ham o'zinikini yopishtirdi, o'rtada aloqa bo'ldi. Asosan kalsiy, natriy, kaliy ionlar tashiladi. Bu ko'proq anaqalarda, silliq muskullarda, yurak muskullarda bo'ladi. Yurak muskullarda endi silliq muskullarda ham borganda gaplashamiz hali u joylarga. Hali bitta joyga impulsni berasiz, bitta hujayraga, bitta muskul hujayrasiga berasiz, u muskuldan boshqa muskulga hujayraga o'tib ketadi ionlar tarqab. Ya'ni buni alohida ta'sirlantirmaysiz-da, bitta joyga berasiz, undan tarqab ketadi. Tushundingizmi? Oradagi ionlar nimasi hisobiga? O'tishi hisobiga. Tushunarlimi? Menimcha tugadi mavzuyimiz. Tugadi. Tabriklayman. Nima savollar bor? Tushunmaganinglar. Bu yerda ikkita savol tug'ildi bizda. Adgezik so'zining ma'nosi, ikkinchisi kalsiyni hali joydagi ahamiyati. Buni ko'rib chiqishimiz kerak. Yana nima savollar bor? Xo'p, yaxshi. Savollar bo'lmasa tugatamiz. Alloh taolo olgan ilmlarimizni xayrli qilsin. Charchab qolmanglar, ishlarga, o'qishlarga omad, salomat bo'linglar. Onlayndagilarga ham xayr-sog'lik.